Instagram'da hozir juda ko'p hate'larga sabab bo'layotgan Ilhom Monster'ni oldiga keldik. 2 million 100 ga tushgan. Mana shunaqa biznes aka. Bitta tochkani o'zi 300 ming rubl. Pasportda joni, hayotda negina. Nech pul bo'lgansiz? 10 milliondan bitta tochka. Nima sabab bu Rossiyaga kelganingizga? Qachon kelgansiz? Dadam mashina urib ketdi, pishoxotdan o'tayotgan vaqtda. Dadam o'tdi. Hamshamizni magazinda bor. O'tib taros so'raganman-da, qarzga bermagan. O'sha singlimni kirsoshiga onashtirilgan. Juda yaxshi ko'radim shu qizni. Qizdi, otasi, enasi bermasga qaror qildi. Atkaz qildi. Atkaz qildi. Rayonda bitta xitoy qurib qo'ydi. Nech pul pul tikib yubordingiz taxminan? Rublga 20 million. Bo'lmay qolgan qo'yimdan. Shuncha qudaq aylardi-a? Xotinim ko'rsa mayli, xafa bo'lsang ham ajrashib ketmaymiz-ku, endi qayerga borasan? Sariq kamas kelyapti-da. Oxirgi kartinga shuni eslamanda. Bu bola bir umr invalid bo'lib qolishi. Farzandni yasaydi, sikada tug'dirdi bular. Qizlar ham erdan ajrashdi, 8 tan dars beradi. Qudaqaylar, pizdes dedik. Qisqacha, lekin foydali reklama. Ish qidirib yurgan yurtdoshlarimiz uchun Rossiyada ish bu brigadirlar sizlarga aloqaga chiqyapmiz. Agar brigadalar bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, Rossiyaga ishga taklif qilamiz. Nima deysiz? To'g'ri, ko'p yurtdoshlarimiz, o'rtoqlarimiz, yaqinlarimiz shu Rossiyada ish bor deb ketishadi-da, lekin hech qanaqangi ish bo'lmaydi. Ularni chaqirgan odamlar nima maqsadda chaqiradi, bilmayman. Afsuslanib qolishadi. Mana hozir mana Rossiyadan akamlar kelgan. Bular katta-katta obyektlar qurilish ishlari bo'lar ekan. Unga asosan kim qurilishda ishlagan, fasadchiklar, manelchiklar, keyin xullas umuman qurilish qo'lidan keladigan yigitlarimiz. Yaxshi zo'r ustalar kerak. Komanda bilan bo'lsa yana yaxshi. Konechno. Ko'rdingmi o'zining jamoasi? Договор mana полный o'z tushundiring, qanday договор qilinadi? Pul masalasi. Договор по объему, да? Объем. Аванс расчёт такой. Аванс расчёт. Энди қараңда mana ko'pchilikda puli bo'lmaydi ketish uchun. Samolyotga bilet pulini berasizmi? Bilet pulini beramiz, проживание документ. Документini qilib berasizmi? Yashash joyini qilib berasizmi? Men ketaman. Mana o'tib keting. Komandam bor. Komandam bilan qurib qilaman. Ya, haqiqatdan hazil, lekin rostdan mana shuncha sharoit qilib berar ekan, yo'l kira. Kimdir yo'liga ham rajik borish kerak. Shunaqa yo'l kirangizni qilib beradi, borib o'sha yerga joylashib yashash joyingizni qilib beradi. Issiq ovqat hammasi bo'ladi, yana ham avans berilar ekan, ham oxirida yana oylikda zabrati 100% beriladi. I vaqtida aytilgan vaqtida pul beriladi. Aniq cho'zilib yurmaysizlar. Qayerdasan, Marat, qayerdasan deb. Murojaat uchun ekranda telefon raqamlar, telefon qilinglar. Siz bilan bog'lanishadi, o'zingiz yana hammasini tushuntirasiz. Brigadirlarga zo'r, farasxonlar 24-100 odam yig'olsanglar, brigadirlarga aytaylik, biz garant. Ha? Brigadirlarga aytaylik, bonus ham bor. Ha, brigadirlarga ham bonus ham bor. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugun YouTube kanalimizda yana bir известный inson, demak, Instagramda hozir juda ko'p hate'larga sabab bo'layotgan popularni videolari bilan ko'pchilikni e'tiborga tushgan Ilhom Monster'ni oldiga keldik. Yashash Sankt-Peterburgda. Bugungi intervyuda qayerda yashaydi? Bir oyda nech pul topadi? Nima ish qiladi? Nechta xotini bor? Xullas, hammasini so'rab bilib olamiz. Так что, do'stlar, sizlardan iltimos bittadan like bosib, kommentariy yozinglar. Bu esa menga motivatsiya, sizlarga esa hech nima ketmaydi. Shuna bittagina like, tamom. Demak, mana hozir Ilhomning uyini oldida turibmiz. Ilhom! Assalomu alaykum. Ha, yaxshi. Bo'lyaptimi? Assalomu alaykum, qadirdonlar. To'xtang, sizga mikrofon taqayli. Ilhom, bo'lmasa ikkinchi marta salom beramiz. Assalomu alaykum, qadirdonlar. Yaxshimisizlar? Yaxshisiz, sog'lar. Bo'lyaptimi? Kayfiyatli. Sizni bu yerda tanigallar bo'l, tanimaganlar bo'l. Tanimaganlar uchun o'zingizni bir tanishtiring. Kimsiz? Qayerdansiz? Nima uchun unchalik popularni bo'lyapsiz, maqsad? Men O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyati Narpaydan. Narpaydansiz. Instagramda mana bu monsterniki bilan tanilgan shu men Ilhom bo'laman. Nimaga monster? Aka, qarang, ismimni yozsam Ilhom, masalan, Hamurayev yo Rustam Rahmonov, o'sha yozsam hamma o'sha ism familiyasini yozadi, to'g'rimi? Lekin men shu izlab bitta narsani topganman, monster. Yo'q bunaqasi. Bizda o'zbek auditoriyasida bunaqasi yo'q. Monster degani. Monster degani yo'q. O'zi bitta bo'lsin, единственный bo'lsin deydi-ku. O'shanga endi hamma masalan monster otimni bilqara bilmaydi.
Kechayam yo'lda ketyapmiz, monster, monster. Mana bu o'sha bitta bo'lish kerak-da aka. Ko'pchilik bilmagan bo'lsa, mana Ilhom familiyangiz? Xamurayev. Xamurayev Ilhom. Xamurayev Ilhom. Yilingiz necha? 96. 96-yil. 96-yilda tavallud topgan. Uylangansiz? Ha, ha. Xotindan bitta, ikkita. Ya u keyin aytib beraman. Zo'r, gap yo'q. Hozirgi kunda bitta qiz farzand. Mana qarang-da, sizning atrofingizda juda ham ko'p hype. Masalan, Instagramda banglatib yotibsiz-da. Bu sekret kuluchi nimada? Qarang, bizda ular bunday prikol qilib aytganda, masalan, qog'ozga o'rab aytganda, qudolar, qudog'aylar. Men ularni o'sha jinnikitdi videolar olishiga siz yo operator yo bu ammo hech kim majburlamaydi. Ularni o'zlari jinnilik qilib chiqyaptimi? Men prosta ularga prikol qilyapman. O'shandan qaytaydigani ham bor, qaytmay dalishib bo'saydigani ham bor, qaradotdan chiqarib. Qaytaydiganlari daje menga primoy seriyasiga chiqqan. Aka, videoni olib tashang. Men tavba qildim, ittaga yerga tegishim bor, boshqasi bor. Ular qilib chiqadigan bu jinni kittilari, birovi endi qo'pol emas, Hasan Husanlar ko'rsatib chiqyapti. Kudelang chiqyapti. U shunaqa narsa bo'lib turibdi. O'shalar bu kelajak avlod yoshlarga juda qattiq ta'sir qilyapti. Nima uchun dedi, hanavu dedi, shunaqa qilib jinnilik qilib ko'tarilib ketyapti qara dedi. Men qila olmaymanmi dedi. Bu sipochka bo'lib ketyapti bir-biri bilan, tushundingizmi? Agar ne tulki men bitta ikkitalari ham bor, yana xuddi shunaqa tanqid qiladi, gapiradi, ustidan kuladi. O'shandan keyin har nima qo'rqish bor. Bir xil videolarni ko'raman, kommentiga meni atmetga qiladi-da, keyin monster radariga tushding, pizdes deb yozadi. Ana shuning bir motivatsiya ularga. Zo'r. Endi qarang-da, mana siz haqingizda ma'lumot kam internetda. Davay sizning hayotingizni, nima ish bilan shug'ullanishingizni, qayerda yashashingizni bugun ko'rsatishga tayyormisiz? Xudoga yaqin joyda turaman. Qaydan boshlaymiz? Uydan parkovkada, mana orqamizda 5 etajlik parkovka, xohlasangiz mashinalardan, avtomobillardan, qanishda erkaklar faqat mushuklar mashinaga qiziqadi. Ketdik, mashinalardan ko'rsatamiz. Mana shu bizda parkovka bo'ladi. Bu parkovka qanday, arendami? Yo'q, yo'q, aka o'zimniki. Bida hozir 2 ta joy. 3 ta mashinam bor dedim-ku. 3 ta mashin bor edi, bizni joy asli u yerda edi. Ha, bu yerda. Mana bu pastda prosta, 4-chi etajda. 4-chi etajda. Bu yerda o'lgan odam bilan men almashdim-da. Qanday bo'ldi? Men 400 mingdan buni 800 mingga ustiga pul berdim. 2 ta joyda. 2 ta joyga. Uni 1.5 ta olgandik. Birinchi 3 ta. Birinchi 3 ta olgandik. 3 ta nech pulga olgandingiz? 3 tani 1.2 million ga tushgan. Nima uchun 3 ta joy olgandingiz? Aka, bitta kvartira, bir xonali kvartira olsangiz, bitta joy olsangiz, parkovka bespolatni. Bepul beradi. Ну, yarim foizi qandaydir. Agar 3 xonali bo'lsa, 3 ta joy olsangiz, undan ham kuchlisi ketga. No degan joyi bor, bitta minus tomoni, qish kuni juda katta kommunalka to'laysiz bu yerga. Necha pul to'laysiz? Kvartira. Mana bitta mana mashinani o'zini joyiga 5000 rublgacha to'laysiz. Nima uchun o'zingizni joyingizmasa yana 5000 to'laysiz? Kommunalka, mana pol issiq bo'ladi. Ha, bu to'pli pol. To'pli pol. Mana mashin qorda keladi, muzda keladi, ittalab shunday kelasiz, mashiningiz qop-quruq. Yo'q-ku. O'sha issiq mindiqni yaqsangiz, qo'lingizga hil kelib turadi. Mana shuning uchun qimmat, qishda faqat bu 3 oy 4 oy davom etadi. Yozda-chi? Yozda 500 rubl, 2000 rubl, 1000 rubl har xil bo'ladi. To'laysiz. To'laysiz. Kommunal. O'zingizni joyingiz bo'lsa ham kommunalni shipirib tozalaydi, masalan, sigaret chekib tashlab ketadi, biroq musor tushishi mumkin, shipirib tozalaydi shunisiga. Sviti bor. Nima uchun именно parkovka uyda oldi ham tursa bo'ladi-ku mana? Agar bir hisobdan parkovka ham yo'q. Bezapasni, ikkinchidan hali oncha odam ko'chib kelgani yo'q. Ertaga hamma ko'chib kelgan paytda pastdagi obshestvenni parkovka masalan 100 ta mashinaga joy ajratilgan. Abida bir 500 odam yashasa, 500 ta mashina tasavvur qilyapsizmi? Joy yo'q. Kechqurun soat 8 dan keyin joy bo'lmaydi. Keldingiz, o'zingizni joyi svobodni. Qo'ydingiz, xohlasangiz yonbosh qo'ydingiz, xohlasangiz bunday qo'ydingiz, zotan o'zingizniki. Mashinalar haqida gaplashaylik. Hay, 2 ta mashina. O'zingizniki. O'zimniki. Prem o'zingizni nomingizda. O'zimning nomimda. O'zingizni nomingizda. O'zimning nomimda. Endi ko'pchilik hozir ishonmasligi mumkin. Yo'q, o'zim. Yo'q. Bu xotinning nomida, endi bu ham meniki. Xotinning nomida. Yo'q, endi siz olib berganmisiz. Menikida, men olib berganman. Bu xotin, bu o'zimning nomimda. O'zingiz nomingizda. Yana bittasi bor, u ham mening nomimda. U Toyota Alfredni mikroavtobuscha. U yili eskiroq uni. 2016mi shunday. Eskiroq. Necha pul turadi bu mashina? 2 million 100 ga tushgan u. Olgansiz. Olganmiz. Bu necha pul turadi? Mashinalar bir ko'tarilib ketdi-ku 2022-yil. O'sha vaqtda 2 million 800 ming ga tushgan. 2 million 800 ming olgan. Hozirgi paytda 20800 dollarga. Ha, 20800. Hozir qanchaga sotasiz buni? Agar sotaman desangiz? Dedi-da bir 2 million atrofida. Nechinchi yil bu? 2022. Tushunarli. Burusçi. Bu Kia Kabish Monster. Özgür as bunda. Bunda uzun.
yonboshlarda polni Instagram bor. Tuning qilingan, ha? Ha, ha, BMW-nikida farachalar mana bunaqa qo'yilgan. Yoshi tuning farq bo'lgan mashina. Bu necha pul bo'lgan? Nechinchi yil? Komplektatsiyasi qanaqa? Bu predposlednyi komplektatsiya 22 ga bo'yam. Birinchi bu olingan. Bir haftadan keyin buni olib keldim. Nimaga deganda xotin yangi mashina menga bermay qo'ydi. Yo'q, bu bo'ldi. Jahli chiqib bor buni olib keldim. Bu o'sha vaqtda aka menga 3 million 600 ga tushgan. Dollarga o'sha vaqt 40 mingga tushaydi. Hozirgi kunda o'sha pulni hisoblasak 35 ming. 35 ming. Zo'r. Sotsam 28, 30 atrofida sotamanda. 30. Men bir nima qildim? Mashinamni sotaman deydingiz menga. Ha. Sotmoqchimiz hali ham? Hali ham sotuvdi. Nech pulga? Oxirgi joyi men hozir klient bor, ko'rsatishim mumkin. 2 million 950 mingga klient bor. Hozir olib ketadi, olib ketdi desam. Qarangda, probegi qancha? 26 ming yurgan. 26 ming yurgan. Bitta bir marta bu nima uchun ko'p probeg? O'zbekistonga bir borib kelgan. Ana shu trassada yurgan probeg. Aha, atak o'zingiz u yoqdan bu yoqqa yurgan, shu shaharda yurgan ishingiz-a? Ha, 5 yil garantiyasi bor. Salonda, avtosalonda to'vo qildirgan, moyi shaxta hammasi. Komplektatsiyasi predposlednyi. Predposlednyi. Даже hech nima qilinganmi, qilinmagan. Даже faqat moyi almashgan, biron joyda bir bulut yechilmagan. Yangi bir aybi bo'lsa, o'zlari kelib ko'rdi, aybini topa olmadi. 2 million 950 ming pul menga taklif qilib o'tiribdi hozirgi kunda. Lekin berganim. Agar bizni podpeshikda 3 million bersa olib ketadimi yo'qmi? O'zi agar kimga mashina kerak bo'lsa, bemalol 3 million. Instagram'ı qo'yib qo'yaman. Oxirgi narxi 3 million. 3 million. Sotasiz-da bari. Benzinga ham o'tib bermayman. Ha, bo'ldi. Qarochi 3 million agar kim kerak bo'lsa, buni sotib boshqa mashina olishdan niyat. Endi ustozdan o'tmagan shogird shogirdmas deydi. O'zingiz L9 olibsiz. Harakat L9-ga aka. Gap yo'q. L9 zo'r mashina. Haydab ko'rdim sizningni. Vashshe. Mers ber, merslar berilmaydi o'k aytdi. To'g'risida. Rustam aka mashinani haydab ko'rdim, qadirdim. Qarochi L9 olish maqsad. Maqsad shu. Zo'r. Yil oxirida. Shu yil oxirida. Zo'r. Endi qarangda, hozir bu 2 mashinadan tashqari 3 dediz-a? Ha, 3 bittasi Alfa'dan ketgan. Yana bormi mashinalar? 2 Grozovoy bor aka. Grozovoy ham o'tdi. Ha, boshda ular arenda edi. Ha. Mashinalar eskiryapti aka. Bittasi 2015, bittasi 2014. Uje 10 yildan ziyod. Mashinalar eskiryapti. Uni almashtirish kerak. Osha haydab yurgan shoferlar bilan o'zimizni aka-ukalar. Aka-ukalarimiz ko'rib turgan bo'lsa, komment yozib ketinglar. Oshalar Vikupkaga berilgan. Ularga Vikupka berilgan. Vikupkaga berilgan. Shu yil oxirida o'zi pulini to'lab oladi, nomiga o'tkaziladi mashinalar. Endi qarangda, mana 2 3 5 ta mashin soqqa qayerdan? Qayerdan kelyapti? Biznes bor aka. Qanaqa biznes? Buni hozir sizga aytgan bilan siz tushunishingiz mumkin. Uni ko'rsatish kerak xalqqa. Xalq ko'rish kerak qayerdan bu tentak pul topyapti ekanini. Ketdik biznesga boraylik, ko'raylik. O'tirdik. Hozir biz qayerga keldik? Pul qayerdan kelay degan joyga keldik. Qizi. Adres qayer berdi? Bir adres. Yaxshimisiz? Adres kerakmas qo'ying. Kerakmay. Kerakmaydi, rodnoy. Kerakmaydi lishniga. Bera syomkati olaver rodnoy, syomkatmak kerakmaydi bera. Bir targovni sentr, Peterburg yangi rayonni, yangi joyga. Mana bu yozuvga e'tibor bersangiz bo'ladi. Mana bu pul qayerdan kelib chiqadi? Mana shunaqa biznes aka. Mana key har xilcha elektron sigaret Xitoydan zakaz qilinadi. Любой sigaret turi, sigaretni tashlashlik haqidagi tabletkalar. Aha. I polnosda kalyan. Yo'q, to'xtang, hozir tushunishimcha, mana shu biznes sizniki. Meniki. Mana shu tochka. Shu tochka. Shuna shuncha pul ishlaysizmi? Bundan bitta emas-da. Ha. Hozir yo'qlarga ham borishimiz mumkin. Nechta hozirgi kunda? Hozirgi kunda 3 bor. 3 tochka bor. 3 tochka bor. Deniz, Deniz nima qilyapti bu yerda? Bu как бухгалтер. Ага. Документация. Документация. Он лицо же. А, он лицо? Тень. Но бизнес-партнёры, да? Получается вместе. Да. Зо? Икола бирга двигаться. Масалан, қанақадыр бир документ масаласида проблема болды. Ага. Я же русский, у меня всё правильно. Ты же русский, тебя же без очереди берут. Qanaqadir dokument, nimadir qilish kerak, qanaqadir proverka, hammasi shuni bo'yniga. Всё, проблема как бы он решает. Если будет какой-то там беда, направим на него. Откуда привозите товар? С Китая. Поставщик с Китая? Xitoydan o'zingizlar zakaz qilasizlar? Yo'q, через поставщик. Через поставщик заказ qilasizlar. Ular olib keladi. Ular olib keladi.
Keyin sotasla. Endi sotamni ustiga qo'yib. Ularga polarizatsiya pulini berasizlami yo qanday oborotda pul bormi yo polarizatsiya pul borda qarang masalan siz mana bu bitta Fokusdan mana ananasda o'shandan biz 20 ta zakaz qilamiz bonusdan 30 ta bonusdan ipa 20 tadan o'xshanda biz olib keladi biz unga yarim puli tashlanadi. Aha. Yarim pulini berasiz. 1 millionlik tovar zakaz qildim 500 ming rubl tashlanadi. Berdingiz, aha. Beriladi. Olib kelinadi 500 ming tashlanadi. Shotdan shotga pul ko'chiriladi. Shunaqa. Yaxshi. Bizda kartalar hammani hozir problemasi biznes qiladiganlarni nalog bilan qoqib yotibdi. Biz karta blok bo'lyapti hammada. Meniki pashesingasi berbang blok bo'lib ketgan. Nimaga? Shu mana shunaqasi. Kartadan kartaga o'tkazib, oxiri keyin shot ochilib, hozir hammasi chiroyli. Ha, hozir faqat shotdan ishlayapsiz. To есть точкалar mana shunaqa точкалar bu. Demak, qarangda bitta savol mana tabak i vape. Hamma shu bitta shu brend bilanmi hamma to'g'ri? Hammasi bitta shu brend, no, lekin 24 ta ham bor oxirida. Bu 24 24 soat ishlaydi degan. U tam yoqda bitta tabakmiz, boshqa partnyorlarimiz o'zi pivo xonasi ham bor. O'sha da razvidno pivo ham sotadi. Aha. O'sha. Yaxshi. Bu biznes qiyinchilik taraflari nimada? Aka, bu biznesda har kim ham ipla olmaydi. Nimaga? Ikkinchidan juda ko'p podstava. Aha. Uchinchidan podstava deganda qanday podstava? 18 plus. Ha, to'g'ri, yosh bolalarga tipa sotib qo'ysa, bir saqollarni oldingizga jo'natavoradi, siz uni bir prodavetsiz, ishchisiz, dokumentini tekshirmay sotdi, u podstavchik bo'ladi u. Aha. Keyin u ichkaridan sigaret olib chiqadi, yo unga sotishida bu yerdan kirib boradi. Tamom, bir ikki marta tushgan biz ham, xuddi shunaqa bo'ladi. Ishtirof katta. 2-3 million atrofida. Shunaqa biznesga qiziqmoqchi bo'lganlar, aha, kak bo biz tushuntirishimiz mumkin, qanaqa qilishini, qanaqa boshlashini. No, lekin har doim sotishida agar soqqola bo'lib kindigiga tushayotgan bo'lsa ham pasport so'rashga. Pasport so'rashga. Endi qarangda, prava voditelskiy magi, prava o'sha sigaretda ishlaydiganlar ham, masalan. Aha. U prodavetsiya o'ziga ham ishtirof qo'yadi. Voditelskiy udostoveriye nima, pravasi ham bo'lmaydi, только pasport. Faqat pasport sotish kerak. Mana shu tochka biroyda necha pul olib keladi sizga chistay? Har xil aka. Masalan, dollargami, so'mgami, qanaqa hisoblasa bo'ladi? Endi dollarga aytsangiz ham bo'ladi, rublga aytsangiz ham bo'ladi. Rublga aka chistay bu, masalan, meni o'zimga kistamga kirib keladigani 300 ming atrofida keladi. Mana shu tochkaning o'zi. Bitta tochkaning o'zi 300 ming rubl olib keladi. Bu chistay, nalog, ishchi, partnyor hammasidan tashqari. Opsha kistaga kirib keladigan rubl chistay daxol, daromad 300 ming. 3000 dollar. 3000 dollar bo'ladi, to'g'rimi? Aha. 3000 dollar. A qolgan tochkalarchi? Bittasi bu yoqda hozir bu borib ko'rsatishimiz ham mumkin. Bu yoq ham endi kirib kelyapti prebelga. Hali prebelini olganimiz yo'q. A bizni u buyoqdagi uyda oldidagi gedida bir 200-300 u ham shunaqa. Shunaqa olib keladi. Lekin u 24 soat ishlab tursa to'xtamaydi. Aha. A bu yer hisobga olib qo'ying. 300 ming daromad. No 8 dan 8 gacha ishlaydi bu yer. Ha, 24 soat ishlamaydi. 24 soat ishlamaydi. Ey, bu yerda proverka, mana bu pitorishkamiz bor yonimizda. Pitorishkaga qanaqadir proverkalar kelgan paytda bu magazin obязательно yopilish kerak. Nimaga? Sigara sotmas kerak, bilmayman, bular qonun anu, kaldi qonuni. Tushunarli. Bizneslar yana bormi? Yana tashqari. Hop, davay hammasini uyda borib gaplashsak bo'lmaydi. Uyingizni taklif qilmaysizmi bizni? Ko'rib o'tib ketsak ham bo'ladi. Uyga borsak ham, uyga boraylik, lucha. Ha, keyin chiqib yana ko'ramiz, dalcha boshqa bizneslarda ham. Qanaqa yashashni ham bir ko'rsatay xalqqa. Davay, davay. Ketdik. Demak, o'z uyga boramiz. Uyga boramiz. Zo'r. Uyam shu rayonda. Uyam shu yerda. Zo'r, ketdik. Doktor, tinchlikmi, ahvoli yaxshimi? Qo'limizdagiga hamma ish qildik. Yaqinlariga zudlik bilan yetkazib qo'yaylik. A bunga hech narsa qilmagan, qorni prosta dam bo'lgan. Nimaga vohima qilasizlar, shuncha patsientlarim, bemorlarim kutib qolishdi. Men bularga xizmat ko'rsatishim kerak. Ha, o'zi sizlarda qanaqa xizmatlar bor? Bilmaysizmi? Hozir bir minut. Yaxshilab eshitib olinglar. Sankt-Peterburgda joylashgan ushbu Ars Dental klinikamizda plastik xirurgiya, nevrologiya, terapiya, lor, urolog hamda ginekolog xizmatlari mavjud. Biz sizning sog'lig'ingiz uchun juda ham qattiq qayg'uramiz. Bundan tashqari esa stomatologiya yo'nalishiga juda ham katta e'tibor qaratishgan zamonaviy texnologiya hamda oliy toifali shifokorlar sizga xizmat ko'rsatadi. Tishingizda muammo bo'lsa, Shuhrob Sheraliyevichga murojaat qilinglar. Okey, boshladim. Boshladik. Faqat ortmasdan olgan. Manzil metro площадь Ленина, комиссара Смирнова 6. Kirurgiyasida tish ehtiyot qiling. Xudo olsa o'zi monstrni uyda mehmon bo'lamiz. Eksklyuzivchik. Bu qanaqa rayon? Bu juda zo'r rayon. Yangi qurilayotgan rayon. Bu yerda qulayliklar shunchalik zo'rki, mana bu yerda mashina o'tib qaytadi to'xtovsiz, to'g'rimi?
bu yurda bolalarga apasni. Ha. Mana velosiped haydaydi, samokat haydaydi. Hozir biz sizga birinchi ichkarini, va dvorni. Ha, dvorni ichini. Dvorni ichini bolalarga qanaqa sharoitda ko'rsataman, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Kiyizlar qani? Yo, yomon emas. Ana bu строительство testmi shunaqa degan kompaniya tavsiya qilmayman, lekin. Nega kirganlaringizda o'ng tomonda, chap tomonda liftlar. İ, bu yurdan çıkamız, bu yur birinci etajda yaşadıkenler. Ha, birinci etaj şu yurda. Birinci etaj şu yurda. Ha, patates şu yurda. Nerede bak ki itala bir uzizge karab. Şöyle. Patatesge kalın, şurayla kalın. Kim vadvorga çıkı orası. Ha, ha, ha. Bana bu detiski plaşatke boladı. Nime üçün min sizge taş kararını görsetkenim, yurda cide apasını, tuhtosuz maşını yuradı. Bolaya bilen çıktıyız, koygar vardız. Sayla detiski kaçıyla, büyükde, büyükde, hoklagen joyda oynaydı. Zakriyta teritoriya. Kaçıylalar, irtaga yazdıkını bir ikide yaş. Sevgi, muhabbat, Lubov Markov dedi ki, hala adinle uyçalar var, birbirine halak bir basılık uyçalar. Yo, zor, zor joyak ya, karay. Bana kuttu şu domdan, bana bizde aldığımız diyeyim, kurul yaptı bana. Kuttu şunaka, kopya. Kuttu bana şundan kopyası şunaka, kurul yaptı bana, okey. Lekin, cahunca, visaka etajni yapmaz, okey. Yok. Çiroyli, kompaktni, udobni, polnosi. Buyoqdan dalishi yaqqarab yursak, buyoqdagilar 5 etajli qurilgan. Avvalgi sovetski stilda, ну, savremenni. Savremenni. Ha. Bu yerda nechinchi etajda turasiz? Xudoga yaqin oxirida turaman. Nimaga bilasizmi? Nechinchi? 12. 12-chi etaj. Nimaga bilasizmi? Shu meni ustimda birov dagadaga o'ynayapti. Qaranglar, mana nechi xonali kvartira? 3 xonali. 3 xonali. Bitta kvartirangiz bormi yo bir nechtami? 2ta. Rastada 2ta hozir. 2ta kvartira. O'zingizniki. O'zimniki. Zo'r. Bu yerda bittasi hozir men oilam bilan turibman. Yaqinda 1 yil bo'lgani, hali ko'chib keldim. Ko'chib kelishimdan sabab remont ham bunday bogatstvo bir bunaqa oligarxiya. Gapirman, ketib ko'raylik. Kiraylik, ko'raylik. Gapirman, ketib. Shu aytgan oxirgi xudoga yaqin 12-chi etaj. Bu tarafda mı, bu taraf? Yo, bu tarafda. Bu yerga birinchi bo'lib mana shu sosedlardan men ko'chib kelganman. Bu tomonda hali hech kim yashamaydi. Bu sosedlarimiz yaqinda ko'chib keldilar. Bu tomonda ham hech kim yo'q hali. Birinchi bo'lib turib shu mana shu yerga men kirganman. Mana bizda kvartira. Siz kvartirasiz. 424. Tura, 424. 224 qo'ysam, baribir 4 bor-da. Kim bu? Bu asli pasportda, pasporti ham bor buni. Pasport olib chiqib ko'rsatayapmi? Realni bor. Qani beringchi. Men. Pasportini ham bu, hozir pasportini ham olib kelaymi? Bu parol bizda kichik, yesicha. Buni pasporti aka. Ux, buni yevropeyc ekan-da. Ha. Yevropadan kelgan aka. Jona. Nomi. İsmi, bir rasm koyuluş gerek, rasmi yok. Bana QR kodları çeki bor, ama küçük de yok olsa topladı. Jona. Pasportta Jona, hayatta Negina. Ha, nomi mi? Ne bu üçün Negina? Hani bu Negina'ya okşaydı ki. Kaysa Negina ya? Hey, koyun gibi, rasım rasım, bir kursat ötkizde buldu. İyi, bu Nissan Almera'ya boşsak, bana git, seksapatalık var ki. Anşılarda birge okuyan bunlar. Seriyoz mu? Ha. Bu yam seksualık. Şimdi, bunge siz parodasyon sorapsız, bunge eğer yakır topsayız ki yıl. Zırtıllatsa tuğadı bu. Ne? Modkasanmaz işleydi bunu. Yani bütün arsa... Bu, kan İslam'la yaşaydı. Ha, biz bile yaşaydı. Siz küçüküyüz. Ha, beni küçüküm. Bogansızdı. Sotu bogaman, ha. Ha? Beni ki, ha. Kızkastı. Ha, iyi. Uzbekistan'a varıp ki gene ki bu. Toshkent City'de. Damogan, damogan kuchlardan. O'zbekiston ko'rgan, Qirg'iziston ko'rgan, Toshkent, O'zbekiston, Buxoro, ko'pchilikka borganman. Uzr. Yana bitta narsa aytib ketdik-da, hozir komment ham bo'lishi mumkin-da. It bor joyda baraka bo'lmaydi, itni uyda boqadi degan bir savollar ham bo'lishi mumkin-da. Barakani it bermaydi, barakani it olib kelmaydi, barakani it yo'qotmaydi. Barakani beruvchi ham, oluvchi ham Alloh. To'g'rimi? Agar barakam bo'lmaganda aka men bunchalik yashamaydim. Agar barakam bo'lmaganda uyimda shu kichik tufayli barakam bo'lmaganda men bu darajagacha kelmasdim, bilmadim. Bu prosta xudoni bir yaratgan bir hayvoni. Shunaqa, shunaqa. Mana shu aka, u remont ham nima deydi? Unaqa bogatiy stil qilinmagan, nimaga deganda men surashni ko'chib kelganman bu yerga. Hech kim yashamagan. Atak yaxshi. Atak ham baland. Bu yerga kirib kelan. Sraz kirganmi? Balanlık yoktu. Balanlık ne için? Balan, leken balan. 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 Joy katta da, hava köp. Bir yerden başlayın. Doktan, ne çikonalik kvartiri? Üç kona, kuhni bilen üç kona. Üç konalik kvartiri. Ne çik kvadrat buluşuyordu? 80 mi şunaka? Aha. Toş ne bilmeyim ben. Ne çik pulga oluyansız? 11 milyon yetişken, rasiski rubel. 11 milyon. 11 milyon rubel. İpoteka mı yok? Nalic. Nalic. Nak. Birildi oğlan. Şak, şak, şak.
sana verdiniz, oldunuz. Uzun dedi. Birden biraz, birden. Yaxşı. İpoteka bu meydan ki, bu. Yaxşı. Qarız, qarızga tıxadı deydi ki. Ha. Üçün. Ekskursiya qiling bir, ko'rsating. Hay, dushovaydan boshlaymiz bu masalan. Davay. Mana bir dush aka. O. Chiroyli. Dush mana shu bo'ladi. Chiroyli. Bu siz uje tayyor remontni olgansiz-da? Qani hech nima qilinmagan bu. Shuna kirib yashadim. Shuna kirdim yashadim. Daje mebellarigacha. No, bu yerda mebellari aka, men oktyabr oylarida O'zbekistonga ketaman, kalib bu yerda qoladi. Polnusta bir remont bo'ladi. Aboylar ko'chadi, eshiklar almashadi, plitkalar almashadi. Endi qarang, siz bir nima sotmoqchi bo'lsangiz, po minimalni qilasiz-da, sotasiz. Men shuni olgansiz-da? Shuni oldim. Nima uchun срочно kelib yashash? Meni hozir narxi kvartira degan bo'lsak, yaqta plosh juda kichkina, 2 kishiga. Meni bolamni kolaskasini qo'yish kerak, o'yinchoqlarini qo'yish kerak, o'ziga bir pространство kerak. Yo'qda unaqa narsa yo'q. O'shaning uchun men tayyor joyda izladim, chiqdi, oldim, ko'chdim. Man bu berdi pollarigacha almashadi, xudo xohlasa. Topli bo'ldi ber, to'g'ri. Topli pol, lekin bu kafellar almashadi. Bu devordagisi qoladi, nimaga deganda menga yoqadi. Bu yer almashadi. Yo'q, yaxshi. Bu yer qoladi. Endi dalshi ko'ramiz. Bu yer Bir, mana keyin bu spalni. Aha. Bu siz yer. Spalni joyda nima qilmasak ham bo'ladi. Taganaga. Bu spal. Yo'q, dalshi. Bu ikkinchi xona aka. Bu ikkinchi xona. Bu qizingizning xonasi. Qizimning xonasi. O'yinchoqlari mana keyin. Ya, mana bu o'zini garderobchalari. Siz videolarni shu yerdan qilasiz ekanda? Bu ko'pincha video. Shu aboy mana tanishdi. Ko'p video chiqadigan xona shu. Mana shu ijod xonasi sizning. Ijod xonasi. Faqat sizni ish qurolingiz bor. Faqat qizcham kichkina, shu xonaga o'zi emaklab kirib, o'ynab, o'zi shu yerda yuradi. Yoshlarga maslahatim, shu yerda bitta gapirib o'tingiz. Aha, bemal. Bizning yoshligimiz, sizning yoshligingiz qanaqa bo'lgan bilmadim, lekin bolaga men Rustam akani maqtash va boshqa emas. Farzandlarini kiyinishiga havas qilaydim. Meni farzandim yo'q edi u paytda aka. Havas qilaydim. Oshi kiyini, kiyintirib qo'yasiz. Juda chiroyli kiyinasiz. Men ham shunaqa qilishga harakat qilaman. Mana bu qizcham demak, garderobchalari. Mana ko'rdi. Mana shunaqa qilib hamma narsani qilib qo'yish kerakda. Bu zo'r zo'r. Son emas, sifat kerak, deydi. Shunaqa, shunaqa, shunaqa. Endi bu yoq kuxni. Bu yoq kuxni, ha? Kuxni. Bu xonachi? A, bu yer qolib ketdi. Bu yer tualet. А, отдельно мы? Отдельно, туалет отдельно, так я. Бюр туалетом как бы будто помещение чаще на кое. Бюр туалет. И бу кухня, так я. Кухня ин катта комната ин катта пространство кухни да. Бар движуха кызым билан. Мана шу ерда болады, мана кызымды жойы, игрушкалары бу ерда. Mana multik 24 soat qo'yilgan. Buni avtor o'zi bizadan davolan nimaga deganda eng katta promotor bizdan bo'ladi. Sog'lasizlar. И бу яқ балкон ака. Аҳа. Шу балконга чиқиб балконга чиқиб шу ҳама нарсани кўриб тураверасиз шу ердан. Бузур вид ҳамас шу ердан. Бузур. Мен кутмагандим бунақа квартира. Лекин оддий ака. Баланд. Да, потолок баланд. Высоко потолки. Оддий, ремонт оддий ака. Нимага деганда? Оддий ҳам худо хоҳласа. Яхши, янги. Зато. Янги, биринчи ўзим. Ўзингизники. Ўзимдики. Энг муҳими. Mayli devor akraska bo'lmagan bo'lsa, lekin o'zim. Zato o'ziki. Zo'r balkoni ham zo'r ekan. Balkon ham o'sha. Ittaga yozgini ochib qo'yasiz, bu yerga chiqib bola o'ynab, qarab, yutib yuradi. Xudo xolasa chiroyli qilib bir remont qilish ana o'sha niyatimiz bor bu yerda. Yerda o'ylaysizmi yashaysiz? Bizda o'ylamayman. Hozirgi kunda. O'ylamayman. Xotiningiz, siz uchamiz, men bu yerda divjuqacha bo'ladi, qizim bilan har qancha traktor chaparaktorcha. Zo'r. Hozir yana bitta kvartira ham bordi. Yana bitta kvartira. Unga ham borib ko'rsak bo'ladimi? Ishga ketdik, o'sha yerda davom etamiz dalishi bo'lmasa, uni ham ko'rsatamiz. Bizim ikkinchi kvartirani o'z borib ko'ramiz. U ham shu rayonda joylashgan. U ham shu rayonda, lekin gartak yurishimizga to'g'ri keladi. Ha, ozgina yurish kerak. U kvartira ozroq kichkina, bunaqa katta emas. U plosh juda kichkina. Kvartira emas, studiya. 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 Ha, studiyada? Ha, studiya. Mana studiya qanaqa? Shu yerda, mana yerda spalni, bu yerda kuxni, shu studiya, короче. Mana shunaqa joy. Lekin tualet, dush отдельно. Studiya. Zor, omayızı versin. Yaxşı, maladiz. Küçəyəsəm, özümüzdikilə küçəyəsəm. O zəkin, bəhəri bir mənə savullarım borqalı. O kvartirə qəbor savul verə mi? Yox, yaxdı, bir də xoatım da vaxtamız. İqomuz deyəm, yasamazım. Zor, zor. Qorqaz çəkəndi. Gətdi. Ləkəmət surağa tügədi mi? Qıda küçəyə çıxanlayı oturubsız mı uyda? Keng mesinim, yerşimini taptım. Qıda xoğlam ikələmiz, xoğsızgə biz batafsil malı bitbirəmiz. Qarang, qıda. Dakimotiz suraga tugagan, ko'chaga chiqa olmay ko'nglingiz g'am,
nimaga qilishingizni bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizda pach tugilib ketdi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun bunaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimda xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadrdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument surag'i o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoqayda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketdi. Xudoqay tushuntiring debdi. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizni o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 10000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq olib qo'y. Agar qaysi bir muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Kuttilayiraman. Ey do'stam ekan ketdi. Atkuda dengi? Mashinaga tushib. 11 millionga nalichka kvartira oldingiz. Bitta emas, ikkita kvartirangiz bor. Undan tashqari 3 4 ta 5 ta mashin bor. Atkuda? Aka endi ham bayg'ini boshlasangiz bayg'i bu kishi turadi-da. Ne, seriyozmi-da endi mana? Real bo'ladi. Shart tabachkan orqasidan aka, tabachkan orqasidan. Hammasi shuning orqasidan. Mana aka, VIP 24. Ha, mana bu to'g'ri. Tochkalar hozir ko'rsatyapsiz. Mana maniki, bu maniki, bu maniki. No, atkuda babki? Bu tochkalarga hozir kirib ko'rishdim, iloji bor. Kirib birinchi tochkadek qilib sinemat qilishimizdi. Birinchi tochkaga kirib sinemat qildik. Nimaga bizda haqqimiz bor? Bizda tochka. Biz sinemat qilishga haqqimiz bor. Bu tabakani biz reklama qilganimiz yo'q. Prosta kirib ko'rsatdim qayerdan pul. Oylik daxod, mojlik, kunlik daxod. A bu tochkalarga kirib sinemat qilishga ham so'zimiz o'tadi. No, lekin bu tochkalar bizniki emas. Qanday? Bu tochkalar 3 ta tochka. Bizniki bo'lgan vaqtida biz ochganmiz, biz ishga qo'yganmiz. No, bu tochkalar sotildi. Sotilgan tayyor biznes. Aka gotov biznes. Gotov biznes. Neç pul yozotganız? 10 milyondan bitta tochka. Nechta tochka sotdi? 3 ta tochka sotildi. 30 million. 30 million rubl. Ha, o'sha 30 milliondan olingan kvartira. Kvartira 30 million, o'sha ikkita kvartira shu 30 milliondan olingan. Aha. Mashinalar bu keladigan daxoddan bo'lgan hammasi. Mashinalar prosta daxoddan qolgan bo'lgan. Endi oylik tushum hozir bitta bu tochkadan kelib turibdi. Aha. Reklama, piklama bu shu hammasini hisoblasangiz normalni bo'lib turibdi oylik. O'zim qarang-da, tushunishimcha, obshi nechta tochkangiz bo'lgan, nechtasini sotdingiz, nechta bo'lgan? 5 ta bo'lgan. 5 ta bo'lgan. 5 ta tochka. Bitta tochka nafsigida yopilib, burumurga yopilib ketgan. Nima uchun? Yonida desat qurildi. Aha. Desat maktab bor joylarga tabaka sotish vobshe mumkin emas. Agar prezident kelib ochaman desam, bu ruxsatda yo'q, qonun. Tushunarli. 4 ta tochka qoldi. Aha. 4 ta tochkadan 3 tasi sotildi. Hozir o'zimdagi bitta qolgan. Bitta o'ziga qolgan. Hozir biz borib ko'rsatganimiz. A bular boshqalari esa qator sotilgan. Gotov biznesda sotgan. Sotilgan. Bular ular qanchadan daxod berardi oyiga? Bu hozir mana yulduzdagi ko'rsatuv tutganimiz endi daxodga kirib kelyapti. Ular ikkitasi hali daxodga kirishga ancha bor edi. Hozir umid qilamiz shu bular o'sha daxodga kirib bo'ldi. Qanday bunaqa narxga sotdingiz bo'lmasa? U qanday oldi bu buni? Aka, bu biznesning kelajagi bor-ku. Odam sigaret ichib ketgan odam qarzga bo'lsa ham olib chekadi, birovdan qarz olib bo'lsa ham chekadi, to'g'rimi? Xo'sh. O'sha narsa nima deydi? Bu alkogol ruslarga, e-sigaret talab juda kuchli. O'shani yo'q, siz bunday qarang, mana biznesmen aytaylik. U sizdan tochka sotib olmoqchi. Lekin u tochkalar daxodda emas. Ну то есть siz ayt qarang, aytib sotasiz. Tochka masalan hisob kitobi bo'ladi. Qancha daxoting, qancha pribil olib kelyapti, qancha tovar zakaz qilyapsan, qancha tovar sotilyapti, hammasi so'raladi. Biz o'shanda aytgandik, bu tochkalar hali yangi ochilgan. Yangi ochilgan, daxodga kiradi hali. Endi u daxodga kirgizishdi ham, kirgiz olmaslik ham pokupatelni olayotgan odamni o'ziga bog'liq. Masalan, sizga bir mashinani sotsam, o'sha mashinani siz haydalishingiz ham, haydalmasligingiz ham sizning o'zingizga bog'liq, to'g'rimi? Yo, lekin baribir biling, daxodda mas biznesni kim 30 millionga sotib oladi mashina qayroqmi? Aka, yo, ichidagi tovar shuncha mi? Ichidagi tovar ham bor. Endi 30 millionlik tovar yerda bo'lmagan, 10 millionlik tovar yerda bo'lmagan. Yo, qanday sotgansiz bunaqa narxga? Aka. Ne, realni? Sotilganda. Seriyozmi? Seriyozmi aka, serioz. Как-то не верится, дейді. Реально это, қанайды, үшін үшін қиын. Тайор бизнес сотып олады күн, одам қарайды, да?
Agar bu biznesni kelajagi borda, hozir любой точкадан tabachka ochib sotsangiz ham, tik minimum bir oyda 300-400 ming rubl chista sizga doxot olib kela oladi. Любой lokatsiyada. Xo'p, u точканы 10 millionga sotib olmaysiz-ku? Nimaga sota olmaysiz u точканы? Agar siz 1 oy, 2 oydan keyin o'sha точкадан siz doxot olib boshlashni bilsangiz, nima uchun sota olmaysiz? 10 million bir joyga vlajit qilyapsiz, to'g'rimi? Aha. Bir oydan keyin, 2 oydan keyin siz o'shadan 300 mingdan har oyiga olib tursangiz. Tushunarli. Shunaqa. Biz qayerga ketyapmiz? Hozir biz kvartiraga ketyapmiz. To'g'ri ketyapmizmi? Ha, ha, ha. Qayerga qarab yurish kerak? Hozir shunday gartak yuramiz, to'g'riga. Ha? Keyin seyiz bo'ladi, xuddi shunaqa. Ha. Tushamiz. Ikkinchi nima? Ikkinchi kvartira uyga kirib, yerda ham bitta ziyorat qilamiz. Qanaqadir zakadirim savollar bo'layotganmi? Savollar ko'p, aytayapman. Nepanyatno, qayerdan pul? Nepanyatno, qanday u biznesi? Yana bitta narsa. Nedoxodni biznesi uncha pulga sotishi mumkin. Yana bitta narsada. Eng kuchli biznesmenda, eng kuchli qayerdan keladigan daxotni uni hech kim bilish shart emas. Nima biznes bor undan tashqari? Yo'q, endi nima deydi? Kriminal nimas aka? Jalablik emas. Bir haromdan topilayotgan narsa emas. Halol, no, lekin bor. Hozir xudo xohlasa yana bir biznes ochmoqchimiz shu uyni pastidan, tulka bu boshidan. Yana bir biznes ochmoqchimiz kiyim-kechak. Xudo xohlasa brend kiyim-kechaklar. Yo, xo'p, undan tashqari yana bizneslar, qanaqa biznes? Prema. Realni bor bizneslar qanaqa? Borda. Endi seriozda, da? Bor. Hoz ko'pchilik nepanyatno bo'ladi-da. Qo'yinga o'sha, nima deydi? Qayerdan kvartira, qayerdan uncha mashin, bitta tabaqada uncha pul qilish mumkin emas-da? Nima deydi? Zakatga bo'lib qolsin bu. Siz boshida kelishdik, hamma narsani konkretni ochiq qo'ydin, gaplashamiz deb. Aka, bundan tashqari mana ikkita mashin dedim-ku, o'shalar ham olib keladi, normal premier masalan. Gurzavoy, gurzavoylar. Laboca deydi-da, bular biladi. Aha. O'shalar ham olib keladi. Ha, xarisho. Lekin oxirgacha aytmadi, oxirgacha ochmadi. Har bir insonda o'zida siri bo'ladi. Aha. Ochish bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Yo, o'sha joyinida endi. Kes qo'ysa ham bo'lsa kerak o'sha joy. Yana bitta kvartira. Uyda yana bitta kvartira bor. Aha. Bir kvartira emas u. U studiya u. Studiya. Ha, u 2 kishilik xona. Aha. 2 kishi, 2 kishi er xotin. Hozir kimdir yashaydimi bu yerda yo'qmi? Endi yashaydi, yashamaydi shunaqa bir tanish. Ha. O'zimizniki. O'zingizlarning odamlar. Ha. Kommunalka, pomonalkasini to'lab yashaydi o'zi. Bu kvartiradan hech qanaqa plus hanosi yo'q. Bu kvartira nima deydi? Pul tayyor, masalan, shu pul shu yerda saqlanib turibdi. Ha, prosto olib qo'ygansiz, yotibdi. Beda yashaganman vaqtida, xotinim bilan shu yerda yashaganman. Ha, ko'lishib turgansizlar. 2 kishilik kvartirada bu. Endi bu yerda 3 kishi farzand bilan yashash juda qiyin. Hozir kiramiz, ko'ramiz, juda kichkina joy. Bu kvartirani olishdan maqsad o'sha vaqtda endi pulimiz bo'lmagan, yetganiga olganmiz. Endi shu vaqtda yashaganmishida 1-2 yil shuda bo'lganmiz. Ertaga xohlasam, ertaga sotib olsam ham, aka pulim naborot o'sayapti. Lekin yo'qolib ketgani yo'q. Pul bor. Pul turibdi. Kvartira bo'lib. Ketdik ichkariga kirib. Bir ko'raylik. Kvartira. O'zi qiziqyapman, aytayapman. Juda ham zagadichni. Mana bu bizda ikkinchi kvartira ekan. Studiya. Studiya. Bismillah. Kiring ana. Alloh ayyuh. Ha, uyutni. Kichkina aka. Ha, uyutmiz asos. 2 kishiniki. Zo'r. Kompaktligini aka mana. Bu yerda сразу кухня. Bu yerda ovqatlanadi. Bu yerda traxadrom. Lekin. Bu yer balkon mana. Mana ki balkoncha. Ha. Zo'r, kompaktni, uyutni. Ilhom. Endi ko'p musofirlarga o'xshab, siz ham mana o'ylaymanki, yaxshi hayotdan Rossiyaga kelganingiz yo'q. Nima sabab bo'lgan Rossiyaga kelganingizga? Qachon kelgansiz? Rossiyaga 17 yoshimda kelganman. 17 yoshingizda. Voyaga to'lmaydi? Voyaga to'lmaydi. Shu maktabni bitirib haydaganmiz. Nima uchun? Endi oilaviy sharoit. Dadam bir o'zi ishlaydilar, rahmatlar. O'sha vaqtda dadam bilan kelganman boshda. Ha, dadangiz bilan birga kelgansiz. Dadam kelgan, keyin kelganman. Ha. Keyin o'sha 2011-yilda birinchi yil 2011. Keyin to'royimni ishlab qaytib ketdim. Nima ish qilgansiz? Stroykada. Stroykada nima ish? Qarib ish qilardim, g'isht toshiydim. Raznorabochiy. Raznorabochiy. Ha. Keyin to'roy ishlab qaytib ketdim, bo'lmadi. Nidir qishloq tufog'ini o'sha paytda. O'sha paytlar yo'q o'sha jo'ralar, qizlar, birinchi muhabbat. Qaytib ketdim. Haqiqatan ham birinchi muhabbat, bunga hali qaytamiz. O'sha tufayli ham qaytib ketganman. Xo'sh. Keyin qaytib ketdim. Bir yil
Ben şu 2012 çıkıp çıkmadım, 2013 yıl yine ben çıktım dedem bilen Rusya'ya. Dedem yine gitti, arkasından ben geldim. 2013 yıl 6 ay işledim. Kendi uşu yazdı ortalarda geliyorum, soğuk çüşü geçe işledim. Kendi dedem bilen kayıt gittim. Kendi uşu yeni yılda kütüb aldık, 2014 yine buldu. Kendi ben dedem Uzbekistan'da iki gün yoldum. Hmm. Ben tohumla aldım, Peter'e geldim. Birinci birinci mırdı. Avalı o Saranski'ye geldim. Abi dedesi var Saranski'ye borlar. Saranski. Peter'e geldim tohumla aldı. Tohumla 2014 yıl. Tohumlar da aldı da. Ular ne işgilerdi? Ular hem şurada. Bura o mebel sekte işleydi. Bura o bir firmada işleydi. İşte tohumla aldı ki geldim. Geliş hani böyle o şey vakti. Tohumla biletim yapıl birdi. Bilet daha birdi. Geldim. İş bu ortaya yerdi de geldim. Geldim. Ben şundan gitkine konaca. 5 kişi yodayken. O şey konada. Mebel sekti içide, uzlar yatıştırış o şehirde de. Mebel sekti içide. Kiyen, iş yok menge, onlar iş bordu çakar oldu, iş yok. Yottiyiz gelip? Kerem oyları yottum. O Rusçanı umumam bilmeyim ben. Kiyen, o yerde kandı, o mebel sekti, 5 kişi o şehirde yaşaydı mı, o şehir 5 kişiden lişin odan bulmuş gerek. Direktörler, o şehir mebel sekti. Kerem şehirde bir yaşayabildiyiz. Mebel sekti, igası künü bilen o şehirde, ertalab soğuk 9'dan, keçkırın soğuk 5 keçe. Maşıkhananın işi yapıladı, ertalab soğuk 9'da, keçki 5 keçe çıkışı yok. Aşırda karanın sivit yokmuş mümkün basit doğrusu. Aşırda o kadar vaziyetle bu. Aşırda keçki 5 keçe çıdıp, 5'ten keyin, kutkama konuda gidiyor. 5'ten keyin Pragulka'ya çıkıp, toza havuza çıkıp, şuna kıl. İlk kere mi yaşayalım. Keyin ahire bulmadan bunlar iş topmadı doğrusu. Bulmadı. Keyin ben uzun köçeye çıktım. Bir gün ertelep soğuk 9 bulması köçeye çıkıp gittim. Aha. Uzun iş topamam. Yaka uttum. Petyoruçka'ya vardım. Şu uyumuz şirde yakın şu yurtta. Havali şeydi. Ben bilsekim şirde uzakmaz. Petyoruçka'ya vardım. Petyoruçka'da Surxon Daryolik bollar işleyaptıyken. Özbekli. Aha. Şu yüzden sorayım ki iş gerek dedim. Uruşcan bilesem mi? Yok, dokument bor. Razırşin arabotu vardı. Uşa paydı razırşin arabotuydu. Dokument bor. Kim? Direktörü bilen geplaştı. Uşa Petyoruçkan'ı. Nadijda Ivanovna degen. Hali geçe bor. Hali geçe bor. Salam aleykimiz bor. Dekildiğimiz bor. Şu uşa ayol bilen. Magazinde direktörü bilen. Hazı o pensiyada. Abit geçe işleysen dedi. İşinde kuray dedi. Eytti. Min uşa vakti düşünmedim. Ne dedi bu ayol? Kim uşa ümit degen bola. Surxon Daryolik. Aytdi, tushuntirib beryapti, firvot qilib beryapti. Abitgacha ishlaysang, ishing yo'qsa, dalish ishlaygansan, bo'lmasa ishlamaysan. Men alkogolga qo'yib qo'ydim, aroq vina taxlaydigan joy. Va qizaqirlarda aroqlari ham har xilcha, men bizada manaki 53 vina qizaqir. Aroq manaki butilkada samoy. Shunaqada endi bizda turli tuman-ku. O'sha vaqtda aka telefon bo'lmagan, yo bir mana bo'lmagan telefonlar ham kino bichgan. Keyin o'sha tugatgan aroqlarni olib chiqib taxlash kerakmi? Bitta olandimi, o'rniga shuni olib kelib qo'yish kerak. O'rnida qoladiki bitta ikkita. Men nomini ruchka bilan qo'limga yozaydimdan keyin tilichkacha surib kirib, o'sha xonasidan olib chiqib chiqib taxlaydim. Abitgacha ishladim, abitdan keyin o'zi chaqirib oldi o'sha ayolni. Gapiryapti, men tushunmayapman. Umidlar ketdi, ular nochda kechqurun ishlaydi. Keyin shu magazindan chiqdidan keyin bu shu direktorni o'zi bitta o'zbekda ushladi, ursani bilgan. Kirgizdidan keyin menga perevod qildirdi. Bunga tushuntirib, palancha-palancha bizni ofisga borib aformulyat qilib kelsam bu ishlaydi dedi. Bu odam menga tushuntirdi. Keyin bir kundan keyin ertalab turib shaqa ofisiga bordim, aformulyat qildi meni, forma berdi. O'sha payt qizil forma bo'ladi. Pechotka qizil. Orqasida pechotka. Kurtkachalari. O'shani berdi. Ana shundan keldim, pechotkaga keldim, o'sha yerdan ofisdan to'g'ri ertaga ishga keldi. Keyin ertaga ishga ketdi, bir kundan keyin ishga chiqdim. O'sha pechotkada 7 oy ishladim. Yetti oy ishladim. Ha shu alkogol taxlab. Faqat alkogol taxlab. Yetti oy ishladim. Olti oyda o'sha o'rischani bo'lib meni o'rgandim. Faqat o'rislar yaqda, o'zbek yo'q. Nochda u ikkita Surxondaryolik bo'lib ishlaydi, Umid bilan yana bitta jo'rasi. O'zbek yo'q. Shu ikkovi bular ittalab bizga kelishga ketadi. Fastayanni o'rislar bilan gaplashib, o'rgandim ruschani, gapirsa tushunib, gapirib. Keyin o'sha sentyabr oylari bo'ldi. Men uyga ketishga qaror qildim, uyga ketdim. Uyga bordim, keyin uyda picha yurdik, tinglab qildim. Keyin 2014 yil bu o'sha yili uyga ketib sentyabrlarda o'sha 2014 yil noyabr oyida dadam avariya bo'ldi. Kakras uyga borib, bir oymi, ikki oymi yurdim. O'sha bilet olgandim men. Dadam ikkalamizga bilet olib kelishimiz kerak edi. Keyin dadamni mashina urib ketdi. Qayerda? O'zimizda. Pishoxotdan o'tayotgan vaqtda o'sha yerda kechqurun bizda endi tipadagi akalarimizga rahmat, svetlarimiz umuman o'chmaydi shu sababli.
Endi svet bo'lmagan. Ha, svet bo'lmagan. Svet bo'lmagan, qorong'uda ko'rmay urib ketgan. Dadam o'tdi. Ko'rsangiz, o'sha morgga endi dadam to'yga ketdi-da. Jo'rasin to'yi bo'ldi, jo'rasi o'g'lini uylantirdi, to'yga ketdi. To'yga ketib, o'sha to'yni videolarigacha ko'rdik-da. To'yda masalan ichmagan aka. To'yda 15 minut o'tirganda ko'p o'tirgan bo'lsa, ovqat suziladik, ovqat suzgan, ovqat yegan, chiqqan kelin-kuyovni oldiga tabriklaydi-ku, pul berib tabriklagan, tushgan chiqib ketgan. Всё. To'yda. Ha, keyin bir joyga shoshgandan bilmayman qayerga bir joyga borish. O'sha pishxotdan o'tishda urib ketgan. Dadamga kech bo'lyapti, telefon qilyapman. Ovqat tutib pishganida uyda, ayam ovqat suzyapti. Dadangga telefon qilsa qachon kelay? Telefon qilyapman, ko'tarmayapman, qilyapman, ko'tarmayapman. Keyin yana o'yin qaraq bo'lib qolib ketdik. Kompot bo'ladi-ku. Kompot olibki, ertaga sinimga kompot olibki, kompotlangni bitta ichaylik. Ertaga ketib qolsam babi qolib ketadi deb hazil-huzul qilishdi. Arada yana pich vaqt o'tib ketdi, yana telefon qilyapman, ko'tarmayapti. Keyin telefon qildim, bir kishi ko'tardi. Kimsan, nimasan, qayerdansan? Jahlim chiqdi. Dadam telefonni bir ajoyib beradi. Telefonni egasiga bering, sendan kattasi bormi? Men katta. Nima? Dadamga ber telefonni. Dadam buni. Keyin dadangiz dedi, mashin turib turardi dedi, surishni kelinglar reanimatsiyaga dedi. Ishonmadim. Kechqurun o'zi soat 9 dan o'tgan. Mashinamiz yo'q o'sha payt. Bunga telefon qil, bunga telefon qil, bunga telefon qil. Oxiri bitta jo'ramga telefon qilib tushdim, keldi. Bordik reanimatsiya, travmatologiyaga bordik. Yo'q. Hamma xonaga kirib chiqyapman, yo'q. Reanimatsiyada bo'lishi mumkin. Reanimatsiyaga o'tdik ham yo'q. Keyin o'sha kirishimizda bir Nexia'ni Nexia 2 ni o'sha oldi bir kapot qiyshagan, faras singan bir mashina turdi. E'tibor berganim yo'q. Keyin doktor shunday chiqib keldi-da, keyin shu mashin turib ketgan odamni, uni odam emasmi, u ham o'g'liman dedim. Dadam telefonni shunday qo'limga berdi-da, keyin yelkaga moddiy qo'yib, "Uka" dedi, "bandalik" dedi. Agar duf, ishtima o'zi kallada yo'q. Men shunday miyam to'xtadi. Hech nima qilishdi. Nima bu tush ko'ryapman. Ko'chaga chiqdik. Ayam ikalamiz. Uyga kelish kerak, ukamlarga aytish kerak. Bitta singlim o'qishda. Singlimni o'zi o'qishdan olib kelish kerak. Uni qanday olib kelaman? U buvam rahmatli dadamda dadasi. Uyda uxlab yotdi. Buvamga kelib aytish kerak. Keyin uyga ketdik bizlar. Uyga hammaga xabar berdik, shunaqa-shunaqa. Singlimni oldiga bordim. O'sha singlimni bir kursdoshini yaxshi ko'raydim. Singlingizni unashtirilgandim. Ha, unashtirilgan. Unashtirilgan. To'yga pul ishlaymiz, o'sha Rossiyaga dadam ikalamiz plan bor edi. Unashtirilgandim. Singlimga telefon qildim. Chiq men shu Ziyodimda deydi-da bizlar. Chiq men sherdaman, seni olib ketaman. Men keyin tinchlikman, buncha kech bo'lgan ketmayman, ertaga o'xshaman. Chiq tezroq olib ketaman. Singlim chiqdi. Mashinada kelyapmiz. Aka qanday aytishni bilmayman singlimga. Dadam o'ldi. Uyga keldik, yo'lda singlimga aytdim, "Ulajim, ishonmas singlim." Uyga keldik, uyda odam yig'ilibapti, buvam endi yosh tushibdi, 70 tush atrofida edi. Otangizni otalardi. Dadam bilan. Qanday kirib aytdim, buvam uxlab yotdi. Keyin oldiga kirib aytdim. "Ota" deymizda, "Ota" dedim, dadam o'lib qoldi. Keyin shundan keyin buvam ham ishonmadi, ertalab bordik, ertalab borsak o'sha joyda turgan Nexia 2, o'sha farasiga Nexia 2 ni o'sha men reanimatsiyaga kirgan vaqtim, o'sha mashinada ichida o'sha vaqtda dadam bo'lgan. O'lik holatda o'sha mashinada ichida dadam bo'lgan. Ha, siz bilmagansiz, ko'rmagansiz. Ko'rmagan. Keyin o'sha mashinadan olib bizga ketgandan keyin, morgga kirgizsak, morgda ham mojaro qilib bo'la ko'radi deb o'ylaganda, mashinadan tushirmagan. Ittala borib dadam bo'lgani bordik. Morgga kirsak, aka mashina urib ketgan odam bir shilinib, buzilib ketish kerak. Hech nima qilmaganda. Qanday bo'lsa shunday ko'zi ochiq yotibdi-da. Qo'li singan, beli shilingan. Tamom. Ekspertiza qilamiz dedi, qo'ymadim. Keyin sherda bir katta bir doktor bor ekan, keldi-da aytdi. "Uka" dedi, "Mandadang olib ket. Bizlar bari sizlar tinchiysizlar, bizlar kovlab olib ki, baribir ekspert qilamiz. Bu narsa qilmasa bo'lmaydi." Bu shopir dedi, bu masada yo'lda uzun mashinadagi tashadi deyishi mumkin. Tushuntirdi. Keyin iloji yo'q ekan u narsasi. Ekspert qildi, o'sha ekspert qilgan vaqtda qovurg'a sinib, yurak teshib ketgan ekan. Shuning uchun ichki qon ketish.
Keyin aradan 40 chiqdi dadamda bir picha vaqt o'tdi. O'sha vaqtda eng qiyin payt edi aka uyda. Ammo mas'uliyat sizda o'sha. 3ta ukam, onam, buvam. Buvam pensiya oladi 500 ming so'm o'sha vaqt. U ishdan olmaydi o'sha. Endi uchib ketayotgan bir qushni shunday ushlab turib qanotini sindirsangiz, ucha olmaydi-ku. Xuddi shunday bo'lgan aka. Singlim o'qishga ketish kerak, ulgarasiga pul yo'q. Uyda nonimiz yo'q. Vobshe qiynaldim-da. O'sha dadamni qo'yishga ham haqiqatda kapinligiga qarz olganman. Ishonasizmi? Bir hamsiyamizdan Botir degan bir odamdan qarz olganman. O'shanga ham pulimiz bo'lgan. Puli bor edi, bilet olingan. Endi qolgan zapas pul mayda chuda u bu o'sha tarziyaga. Shunaqa bo'lgan. Keyin dadam o'tdi, olib qo'ydik. Aradan picha vaqt o'tdi. Ehtiyot-ehtiyot mardikar ishlab, odamlar ichigida ishlab. Ro'zg'or boqdim. Mardikorlik qilib. Beton qo'ydim aka. Ketolmay qoldim dadam o'tgandan keyin. Bir dadam o'tgandan keyin 2 oylar meni mazam bo'lmadi. Shok bo'lgansiz-da u joy. Yo'q, yotgan joyimda tura olmay qoldim. O'likdan qo'rqdim. Endi o'tam meni, lekin qo'rqdim o'sha. Tura olmay qoldim. Eskilikdan dedi bir bola, oxiri bir o'qitdimi, bir bola qildi, shundan keyin ertak o'zimga keldim. Keyin o'shandan keyin 2015 o'sha bahordan mardikar ishladim. O'sha 30 gradus issiqda ham beton qo'yib, o'ylab boqish kerak. Ishonasizmi, aka, shu qishloqqa taroz sotib keladi, bilan taroz olib yeyishga xohlayman. Pul yo'q. Hamsiyamizning magazini bor. U taroz so'raganmanda, qarzga bermagan. Mana shunaqa bo'lgan. Keyin o'sha singlimni kursdoshiga onashtirilgan. Juda yaxshi ko'radim shu qizni. Aka, ishonasizmi, o'sha dadam bor vaqti ishlaydim, masalan 10 ming, 15 ming kuniga ishlasam, so'mda o'sha vaqtida 3 mingga yo'lkira yoki 2 mingga yo'lkira qilib oldiga boraydim. 2 ming boshqa kistamga olib qo'yib, abaratni yo'lkiramga. Shu bir kursam bo'lsa, aynalsam bo'ldi. Bir marojna-parojna semichka pemichka olib berib, shu qiz bilan bir ko'rishib aynalib yesam bo'ldi degan. Yaxshi ko'rgansiz-da? Juda yaxshi ko'raydim. Navoiydan, Qiziltepadan. So'na aytmaysizmi? Aytayman. O'z bilan yozuv kimdir, balki xotindir kerak emas va. Endi baribir yaxshi ko'rgansiz-da? Juda yaxshi ko'rdim. Keyin qizni otasi, enasi bermasga qaror qildi. Atkaz qilishdi. Atkaz qildi. Nimaga? Men Rossiyaga ketayotgandim. Keyin gertak pul yig'ib bilet olib o'sha biletlar kuyib ketdi, olingan biletlar Rossiyaga ketayotdim. O'ziga tushuntirib aytdim, men borib, bir yil ishlab, to'yga pul ishlab kelaman. Unashtirilganimizga o'zi 1 yil bo'lib qolgan. O'zi 2 yillab kutmaysan deb to'xtatdisan. Narsalarni olib kelib, ayamlarga tashlab ketganda. Berishmagan. Berishmadi o'sha qizni. Sabab nimaga? Shu mana shu qiyinchilik. Shu qiyinchilik aka, meni Rossiyaga ketishim, shu Rossiyaga chiqib ketishim. Nima deydi? O'sha vaqti telefonda, masalan, men unga telefon qilib, telefonda ko'p gaplashaylik. Telefonda otasining gapini eshitganman-da. Qo'lida bir tayinli ishi yo'q. Va Rossiyaga ketyapti. Umri Rossiyada o'tib ketadi. Sen kelajagingni o'yla deb gapirayotgan gapini siz bilan gaplashayotgan payt, otasi tashqarida turib gapirgan, endi otasi kelib qolgan payt telefoningni qo'yib qo'yadi-ku. O'sha vaqtda o'sha narsani men eshitdim-da. Shu paytda juda alam qilgan edi-da. Men harakat qildim, juda ko'p harakat qildim-da shu to'y bo'lishiga qaytarmaslikka kutishiga. Yaxshi ko'rgansiz-da? Juda yaxshi ko'raydim. Hozirchi? Yo'q aka. Yo'q. Endi bilmadim. Yo'q, undan keyin ko'rishdingizmi yo'qmi? Yo'q, o'shandan keyin o'sha telefonda men dadasining ovozini eshitgandan keyin ko'rishmadim. Bir marta ko'rganingiz yo'q. Bilmaysiz dadasi nima, qanday? Hali keyin aytib beraman. Keyin ketdim men Rossiyaga. O'sha 2015-yil g'edita noyabrlarda men chiqib ketdim. Aka, Allohga guvoh, o'sha men ketadigan kunim ham abitgacha hamsiyamizdagida mardikar ishlaganman. Uyida ishlaganman. Abitgacha men shunikida loyga botib ishlab, abitdan keyin yuvinib, shorti kiyib, bitta ryukzak, ikkita mayka, tursuk, naska, bitta treka, bitta modi jimpircha. Shuning ryukzakni olib chiqib ketganman uydan. 180 ming so'm pul bilan. Qayerga chiqib ketgansiz? Rossiyaga. Kim chaqirgan u joyga? O'zim kelganman. Prosto o'zingiz ryukzakni olib chiqib ketgansiz. Oila boqish uchun. Chiqaman, Rossiyaga boraman, yo'limni topaman. O'sha bitta xayolim mana shu Pitorochka bo'lgan. Shu Pitorochkaga kelib ishlayman. Ha, siz o'sha paytda ishlab ketgansiz, bilasiz. Borsam oladi deb shu xayolda bo'lgan. Chiqib
Üşünden haydagan ben. Poyizde kigen ben. Ha, poyizde? Ha. Uydan Navoi'ye geçe vardım. Navoi'da vakizaldan poyizge mündek. Poyiz 7 gün digendek yitip geldi. O poyiz her bir tas tanıp getirdikken. Volgograd'a yitip geldi 7 gün digendek. Volgograd'dan Moskova'ya geldim. Volgograd'da 3 perisatkası buluyken ki, uşa 2 yarım sutke. Cüda uzak. Arzan, en arzan bilet togam. 210 bin yamış bilet togam. No, Volgograd'da 2 yarım sutke kuttum. Moskova'da 1 sutke kuttum. Kim Peter'ye yitip geldim. Peter'da Moskovski vokzalda metroga çıkıp, metrodan şu hayda, metrodan çıkıp, yağa avtobusda, şitip, yitip borgen ben uşa geldim. Kayırga borgen? Peterçke'ye. Peterçke'ye. Prost iştimaz, Peterçke'ye kırıp geldim. Şuna kirib bordim, o'sha kirsamaki direktorlar almashib ketgan. U ayol yo'q. Bizdes xayolda kim nima onang, sizga endi nima bo'ladi bu? Direktorni oldiga kirib so'ra, o'zimiz ruschani bilaman. Bir ninormalroq direktor ekan, bizga odam yetardi. Keyin tog'imlar shu yerda edi o'sha vaqt. Hamma niyatlar sindi dedi. Ketdi, tog'imlar shu yerda edi, tog'imlar oldiga bordim, tog'imlar bilan bir oycha yashadim. Ishladingizmi yo faqat yashadingiz? Yashadim. Keyin tog'am o'sha ishlaydigan firmada qanday desam, xalturchi kerak bo'lgan. Keyin xalturchi kerak bo'lgan, aytgan men jiyani bekarga tushini olay degan. Keyin chiqdim. Chiqqandan keyin picha ishladim, ishimni ko'rdi. Xohlaysanmi dedi, zarplataga oylikka kelishamiz dedi, oylikka ishlaysan. Keyin shu oylikda ishlab, shitib-shitib keyin addinli tog'amlardan chiqib ketdik, keyin boshqa joyga o'tib ketdim o'dimdan. Kishitib keyin shu kep shu o'lada ishlab 1.5 oy degandami men uyga pul tashaganman 100 dollar. 1.5 oydan keyin. 1.5 oydan keyin. O'sha 1.5 uydan chiqib kelishimda men uyga 200 ming so'm pul tashab kelganman ekan. O'sha vaqt ukamlarni yeb ichishiga. U 100 dollar tashadim, undan keyin qarz bo'lib ketgan, qarz olgan. Ular uydagilar qarz bo'lib ketgan. Qarz, 100 dollar tashagan pulim ularni yana 1 oylik yeb ichishiga yetmagan. Keyin ular ham qiyinchilik ko'rishgan. Zakonda qiyinchilik ko'rishgan. Aga uyda mana shunday quruq choy bo'ladiki, choy o'shanaqa bo'lmagan vaqtida. Bo'lmagan. Lekin men chiqib o'zimni bir amakimdan yo tog'alarim ham ko'radi-da, shu ko'radi. Tog'amlarimdan hech qaysi qarindosh urug'imdan yordam so'ramagan. Endi ham shunday savol tug'iladi-da. Hozir ham O'zbekistonda o'sha uyda yashaysizmi? O'sha uyda. O'sha uyda. U yerda nima qildingiz? U yerda juda katta o'zga. Aka men 2015 yil chiqib ketdim. 2015 yil chiqib ketib 2022 yil, 9 yil deganda O'zbekistonga qaytib bordim. Ungacha faqat Rossiyada yurdingiz. Rossiya shu yerda yurdim. 9 yilda bordim. Hamshiyalarim, o'sha qarindosh urug'lar, o'zimiznikilar jigarlarim aytdi, bu onasidan kechib ketgan bu yerdan kechgan bu bola kelmaydi. Ertaga o'lsa, o'ligini olib kelsa olib keladi bular ukasi harakat qilsa qilib. Bo'lmasa kelmaydi degan gaplar ham bo'ldi aka. Bu yerda masalan o'zingiz ko'rsatdim bizneslarda boshqasini yig'inib yuruvdim aka. O'sha gapni eshitgandan keyin o'zi uylanishim kerak. Keyin shu 2022 yil ketishga qaror qildim. 2022 yil aprel oyida uyga usta tushirdim. В любом случае sizda dokumentda problema bo'lganda? Menda o'sha vaqtda biz dokument yurganman. Shu aytaman problem bo'lgan. Shu dokument bo'lgan. Pasport almashtirish vaqti bo'lgandir balki. Pasportlar surog'a o'tib ketgan. Surog'a o'tib ketgan. Menda ham shunaqa bo'lgan. Yashil birinchi O'zbekistonda pasportini bilasizmi? Anshu bilan 2022 yil ketganman. Pasport almashtirish uchun o'sha dokument qilish kerak, o'sha bo'limini yaxshi hayot qilish uchun ham borish. O'sha uchun ham O'zbekiston borgansiz. 9 yil degan. 9 yil degan. Lekin shu 9 yilgacha uydagilarga yordam qilib, har oy tashlaydim aka. Har oy pul tashlaydim uyga, ukamlarni. 9 yil mobaynida ukamni o'qitdim Toshkentda Milliy gvardiyada ishlaydi. Hozir Milliy gvardiyada ishlaydi. Hozir Milliy gvardiyada ishlaydi. Ukamni o'qitdim. Singlimni, ikkita singlimni turmushga chiqardim. O'zingiz. O'zim. Uyni qurdim. Rayonda bitta uy qurib qo'ydim. Qanaqa uy qurdingiz? Endi shu yerda ham qiziqda baribir. Aka, dadam rahmatli qurgan uy bor edi. Avval savetskiy uylar bo'ladi-ku, bilasizmi? O'sha uyni dadam buzib tashab, betonini 1 metr baland qilib ko'tarib quradigan uylar bo'ladi. O'sha uyni qurdi, ustini shepir qildi, oddiygina qilib, 3 xonali uycha edi o'sha. Xuddi o'shanaqa uy qilib, bizniki ikki xo'jalikda. Videolarni ham qo'yib o'tib ketamiz. Bor video rasmlar uyda. Uyda ichlari, uyda tashqarilari, uyda ichiga qanaqa mebel olingan, qanaqa gilamlar, qanaqa pardalar, qanaqa eshiklar. Bu yerdagilar ishlamas ekan. Oddiy qilib aytganda, qancha vlajit qo'yordingiz uyga?
Buzu boştan kurduyuzdur. Polnus'ta titip taşar. Buzu boştan uykurduyuz. Aha, katta kılıp. Şipir... Ne içi kvadratı o zuyada güvü? Bilmiyorum ben eke. Ne içi de kona? Bitti, ikide, üçte, turtte... Bekleyem turtte, sekizte, dokuzte, onta. Onta kona? Onta kona. İyi uzun garaj. Uyudu aldı, nevis... Ne içi bülbül tıkvorduyuz, tahminle? Bula, daha huya. Rubelge 20 milyon yakınlaştık. Seriyoz mu? Şipirde uzige, şipir, tomge şipirge 600 ta şipir gitken. Şimdi hesabla koruyun. 600 ta şipir kanda hiç kança cöyge ağızda. 200 bin, 300 bin dolarlarsa organsızda o da kuvvetli. 20 milyon olursa işine kadar. Katta, yani İsuzi maşanla buladık. O şey İsuzi maşanda iki maşan tahta gitken. Tahtasını uzige. Dollardan yoksa şu uşa paytamın dolar taşadım, bunlar dolar da yapılaştı. Uşa tahta bazan dolar igasiga men taşabirdim. 14 ming dolar taşabirdim. Uydu tomun tahtasiga. Ki onun üstüme ayge mıhı, timırı, huy nazarı, bulbası, battarı da huya. Agen uşa uy ahırlaşgılı urgen beydi minim ahırlaşı vurdum. Kaç tiki orduyuz? Tiktim. En hozu uydu? O tikişimden sen, o uydu kurmasaman buleydi. Bir şipirini buzup taşab. Çırayla kıp taşkarlan, remont kıp koysan buleydi. Bitti iki temayege tilige erik vermeye gapirganlar, boşkası buldu ki içimizde. Şimdi kışlakta gapirgan, şunaka keçip gitgen, bu bola kimeydi, itte uyligin opkelam opkemeyme, şunaka gapirlar bugan aynı. Allah'a bak, bugan şunasın. Min uşalarga ne prinsip kıp durup, min uzum yaşaydıgın kışlakta bitti kıp uykurup koydum. Bitti kıp uykurup. Ne prinsip? Ne prinsip kıp. Daha kuşlu kışlaklardan kıp durup, uylarda içinde videoları alıp, buna kadar uylarda biz kinolarda görgemiz degen adamlardan bugün. O videolarını taşı biraz koyarız. Taşı biraz koyarız kuda olsun. Eni karayında, hozu uyuda kim yaşa yaptı? O uyuda, onam bitti onam yaşa. Kattı uyuda. Onam, sinim, onam, sinim de bir takışacağız bile, onam yaşa. Başka çıkayım mı? Tamam. Hozu ökem otpiske giden, kakarası ökem uyuda. Bura oyu ökem otpiske. Ukeske de yaşaydı? Toşkende, kvarterası var. Toşkende. Kvarterası var uzanın. İki konan kvarteri var, birgen misin? Yok öyle. Daha yani ana bu birinci muhabbetinizde kayıtsak. Aytız ki kim aytaman dediniz? Yakında. Yakında. Instagram'da stories tikiyorum. Görürsünüz. Şimdi stories 100 bin, 200 bin yakın adam gördü. Siz de stories siz de? 100 bin, 200 bin yakın adam gördü. Sırıydı 150 bin. 150 bin adam gördü stories. Instagram'da. Mağabey. Bende prasmotor çünkü de Instagram'da. Da, liste tıkıp. Kitapman bitta frazaga ko'zim tushib qoldi. Bir akkaunt rasm yo'q, bir frazaga ko'zim tushdi. U fraza faqat siz bilasiz, u biladi, tamam. Men bilaman, u biladi. Nima fraza? Bahorim degan fraza edi. Bahorim? Chunki siz shuna deb chaqirardingiz. O'sha vaqt shuna qilib chaqirdim. Azdan ismi ham shu Bahoro shunaqa bo'lganda? Yo'q, u boshqacha. O'sha frazaga ko'zim tushdi, aka. Bahorim. Hech qanaq tasodif bu xudoni duch qilganim, aka. Alloh guvoh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Na, lisa shuna kirdim shu profilga. Hech qanaq rasm yo'q. Akkaunt familiya boshqa, boshqa umuman bor. Ishtimoiy Bahorim bor. Bahorim bor. O'sha statistika yozib. Yozdim lichkasiga. Nima deb? Salom. Salom, qandaysan deb prosta sensaraklab yozdim. O'zingiz bilasiz. Uligim. Yok. Nu siz az sizsiniz uchun. Siz. Bo'lsa yozganingiz yo'q. Siz yozmasiz. Sizim. To'g'risi men sizim. Assalomu alaykum, kim bu? Tanimadi. Yo'q, o'zi yozishdim aka. Ancha yozishdim, xotinim ham ko'radi. Endi uspokoysa. Yozishdim. Men bitta narsa iltimos qildim. Iltimos bitta galasovoy ovozli xabar tasha. Ovozli xabar tashadi. Shu. Instagramda hozir kuzatadi. Opasiyam kuzatadi, ayasiyam ko'rar ekan, dadasiyam ko'rar. Hammasi kuzatar ekan. Hammasi kuzatar ekan. Bo'lmay qolgan qo'yimdan. Shuncha qudag'aylarda. Shuncha meni bu quda. Shirinchi quda amma qayerdan? Ha, shuncha qudag'aylar. Ha. Uni ayasi ayamlar bilan quda quda qudag'ay deb. Qudag'aylar pizdes dedik. Vay bilim, da. Şunu için tuylar mübarek, kudalar, kudalar. Ama gel bir yağdaykandı. Lekin, şuna bölüşeyim sizi hazır günde, bana şu dereceki yetişizge, sabahçı mı diyeyim anda? Men bu kızdan, bunu kızda oylasıdan, bu kızda otonasıdan, hiç kanaka bir yüreğimde kapitken bir anavu yok. Bir yomalligimim yok. Men uşa vaxtı,
Kuradı baribir uzr so'rayman o'sha vaqti jahlim chiqib ketib bir yomon so'z aytganman bu qizga. Lekin shuncha yil yaxshi ko'rganman. Bir yomon so'z aytganman. Bir alkashga tegib sukinsa bo'ladimi? Tez qilasizlar. Ha. Ketsan degan alkashga tegib ketsan deganman. Shuna bo'lganda, shuna deb aytganman. Men shu gapim uchun uzr so'rayman sendan. Lekin hozir baxtingni topibsan. İkinci birinci turmuşu o'xshamapti. Ha, birinci turmuş o'sha. İkinci turmuşu bilan farzandlari bor ekan, yaxshi ekan, baxtli yashab ket. Ko'rganingda men ham baxtli. Da, da. Shu vaqtda o'shanday qilib so'kib qo'yganman. Endi jahl, yoshlik, qon qaynash. Hozir ota-onasidan ham, o'zidan ham hech qanaqa. Bu qiz sababchi meni shu darajaga kelishiga. Konechno, dokazat qilish uchun. Dokazat qilish uchun. Bosgansiz-da gazini. O'sha men o'zimni ko'rsatish uchun. Aka bilasizmi, oldiga borish uchun aytibdi, o'sha Nexia 2 endi chiqqan vaqtlar, Nexia 2 bilamiz. Biz test legenda bir yana hozir qilsa legenda bo'lib qoldi o'sha vaqtda shu mashinada borib shu qizni bir aylantirgim kelyapti, shu mashinada mindirib hayda. Dokazat qilgingiz keladi. Olgim kelyapti o'sha vaqtida, qani mashinam bo'lsa shuni olib yursam. Lekin yo'q-da aka o'sha mashina. Onasi nemizdan hozir qani o'sha damlar o'zi o'char gilamlar deydik. Agar hozir endi shu qiz sababchi bo'ldi shu narsaga. O'sha qiz menga hayotimga shunday turtki berdi. Managa tibranmaydigan insonni ham bu narsa tibrantirib yuboradi-da. Men ko'rsatdim bu qizni. Bu senga bir nima deydi, yomonlik tomonidan ko'rsatish bo'lmagan. Bu nima deydi, bu dokazat qilishda. Ko'rsatish manaki yigit kishini omadi bilan o'ynashib bo'lmaydi. Xudo beraman desa, mana shunday qildi o'zi. Lekin shu qizga katta rahmat. Shu darajaga shunday bo'lib ketishga, shu qiz balki mana hayotingda men senga hozir shuni bitta nima deydi, sen ustingga chiqib bitta izaman, sen shuni hayotingda ko'rsatish qaysi tomonlama, isbotla erkakligingni degan bir turtki bo'ldi bu qiz tomon, bu qizning oilasi tomonidan. Endi hozir mana baxtli ekan, bundan keyin baxtli bo'lib qo'sha qarib qudalar, qudag'aylar. Sen bilan siz baxtli. Men baxtli, ha, u ham baxtli ekan. Aka yaqinda gaplashdim. To'g'ri. Xotinim ko'rsa mayli, xafa bo'lsang ham ajrashib ketmaymiz-ki, endi qayga borasan? Ammo xotinim bilmaydi deb ko'rsa. Ko'rsa, endi intervyuda ko'ra. Voy, xotiningiz bilan qanday tanishgansiz? Xotinim bilan bu yerda men tanishdim. Peterda. Peterda. Buni xotinim qaynatam managa PPS'da ishlaydi. Topizning gay milsa tog'alar ishlab olib ketardik. O'shanda ishlagan o'sha vaqti qancha bundan bir xotining rusmi o'zbekmi? Yo'q, xotinim qirg'iz millati. Lekin onasi o'zbek, dadasi qirg'iz. O'zlari O'zbekistondan, Rossiyadan qaydi? O'z kelib xotinim qarang, qaynonam Andijondan. Andijondan. Qirg'izistonga Ha, Andijon Qirg'izistonda yashaganmi? Ha, qanishdi. O'shdan bo'lsa teng bo'lib. O'shdan. Ha, o'shdan. Bitta chet. O'shdan ham o'zbeklar yashaydimi yo'qsa? Andijondan oshga turmushga chiqqan. Ha. O'sha sotsializm davrida. Tushundim. Keyin qaynata endi o'sha payt Sovet bo'lgan-ku, Sovet. Ehta ishlagan ment bo'lib, keyin ehtam bu yoqqa kelgan Peterga. Peterga. Peterda qolib, o'sha Peterda ishlab, hozir pensiyada. Qaynona bilan shu yerda yashagan. Xotinim ham shu yerda tug'ilib. Shu yerda katta bo'lgan. Siz shu yerda qanday tanishgansiz? Bu bilan xotinim bilan TikTokda men tanishdim. TikTokda men tanishdim bu bilan. TikTokda men video qo'yib, bir tentaklik qilib yuraydim. O'sha paytda qandaydir birta videoga komment yozgan, o'zini rasmi turibdi. Bu yerda endi masalan Rossiyada yashagan odamlarning dunyo qarashi boshqacha-ku. O'sha de komment yozgan, keyin kommentiga javob berib, lichkasiga o'tib, nomerini olib, ko'rishib, birinchi bu o'ylagan manyakmi? Umuman o'zbekcha gapirmagan o'sha vaqtda menga. Pastda polna ruscha gapirgan. Men rasmidan ko'rib, buni rus qilsa kerak deb. Polna ruscha gapirgan. Keyin ko'rishganmiz bir, ko'rishaylik deb. Bir kun kechqurun soat 10 larda bordim uyiga. O'sha qaynatam yashayotgan shu Vibraskaga. Shaqa bordim, kirib bordim. O'sha qayerga kirish aytdim-ku, o'sha Targonda sentrda o'sha qayerga kirish problemada shlagbom udagi axronalar yerga kirish qiyin. Men taksiman deb allab kirganman. Kirsam ish podizdan to'g'risida to'xtaganman, chiqib kelyapti. Bu aytgan bu manyakmi bilmayman, bu begacha kirib kelibdi, bu yaqqa har kim ham kiralmaydi. Bir ko'rishib, keyin shaharda picha aylanib mashinada ketganman. Keyin yana telefon qilib, yana ko'rishaylik. Keyin bir ikki ko'rishib, shetib shahar aylanib, bunaqa bir qo'pol bunular bo'lmagan. Shahar bir ikki aylanib, yana bir ikki aylanib, keyin xotinim o'ziga o'zi aytganda, bundan nariqroq turish kerak, buni yo'qotish kerak degan. 2020-yil pandemiya vaqti, xotinim bilan urushib qoldik-da.
O payda birga yashamasdik. Faqat shu svidaniya qilib yuraydik, urushib qoldik. Men bir joyga ketdim joralarim bilan. Aynalishga. Joramni, xotinni mashinani oldikdan keyin ketdik aynalishga bir joyga. Men kartamni yo'qotdim. Kartamni yo'qotib qo'ydim, menga pul kerak bo'lib qoldi. Kimga menga telefon qildim. Pul nimaga kerak bo'lib qoldi? Ichish uchun kerak bo'lib qoldi. Borini aytish kerak, to'g'rimi? Pul kerak bo'lib qoldi, men pul yo'q menda. Menga telefon qildimdan keyin puling bo'lsa dedim, 1000 rubl tashlab berdim. İçiş üçün. Piva içiş üçün. Maksat şu idi. Piva içiş üçün pul taşa verdi menga. Keyin qayerdasiz dedi, aldadım ishtaman deb. Lekin men ishtamasdim. O'sha da aynalib yurdik. Keyin xotinim bu narsani sezdi. Storiesdan ko'rib qoldi biz. İçkandan keyin stories qo'yib yubordik. Ko'rdi qayerdan va nima qilib bo'ldi, hozir keladi. Javobini beraman, bu bola men o'zimga yaqinlashtirmayman degan. Keyin o Joram bilan biz 3 kishi edik, rulda bitta o'ris bola, keyin o Joram, uchalamiz aylanib yurdik, keyin boshqa bitta Joranikka bordik, u Jora ham chiqdi, mindi mashinaga. Bu yerga shaharga qaytib kelyapmiz. Bizlar Zagrebda edik, shaharga qaytib kelyapmiz. Ruldagi o'ris bola bir qanaqadir bir narkotik chekkan ekanda, burnidan tortganmi, bir bola qilgan ekan. Shopirda orqasida o'tiruvdim. Suygani tushdik, shida sigaret chekib, valdir-vildir qildimdan keyin aynala o'tib orqada qisildimdan keyin shopirni oldiga o'tirdim. Joram meni orqamga o'tirdi, u shopirni jo'rasi shopirni orqasiga o'tirdi. Ya'ni ketyapmiz, yana bosyapti mashinada, ichida hammamiz kulishi, baqirishi, muzika qo'yilgan. Mana bu plus yo'lga yaqinlashyapmiz, qorong'i, hech qanaqa svet-pivet yo'q. Shunday qarayapman, uzoqdan bir sariq kamas kelyapti-da, xirra bo'lib qolgan kun. Sariq kamas kelyapti-da. Oxirgi kartinka shuni esla olaman-da. Shu yo'lga chiqdi kamas bilan shuni urgan. Biz o'tirgan tomondan udar bo'lganda. Mashin mana bunday turgan mashin, mashina bo'lib gajak bo'lib ketgan, men rasmlarni beraman, qo'yishingiz mumkin. Ha, shunday. O'sha mashinada ichida 4 kishi edik. Bu aka Xudoning Allohning eng katta mo'jizasi. Ular men tomondan bo'lgan, mashin mashinada bo'lib ketgan. Lekin o'sha 4 kishi bo'lsak, mashinada ichida ikkitasi nasimirt o'lgan joyida. Shopir bilan shopir darqasidagi. Yo'q. Nima uchun deyish savol tug'ilishi mumkin. Fizika. Agar udar bu tomondan bo'layotgan bo'lsa, hamma u tomonga uriladi, to'g'rimi? Mashinada tipasta eshiklarini temirlar bilan. Ha, o'shaga kalla bilan urib, miyalar oqib ketgan ekan ham. Keyin aradan ancha vaqt o'tib ketgan, qor shuncha yog'ib yopdi, katta federalni trassaga KAMAZ yiqilgan, KAMAZ ham og'darilgan. Qo'yib beraman, rasmlarni ko'radi. Yo'l probka aka, kilometr probka bo'lib ketgan. Keyin odamlar kelib skora chaqirgan. O'sha vaqtda men o'zimga keldim. Skora chaqiryapti, meni mashina ichidan chiqarib olyapti. Men chiqib kelyapman, sudiryapti-da mashina ichidan, eshik ochilmaydi. Men o'zimga kelyapman. Bitta narsa meni ko'zim oldida qolgan. Shopirni orqasidagi bola hali o'lmagan ekanda. Manaki odam uxlasa qanday xirroq to'xtadi. Ana shunday xirrilab yotgan ekanda. O'sha shunday bitlari qon bo'lib yotibdi-da. O'sha ko'zda qolib ketgan haligacha. 19 yoshda edi o'sha bola. Chiqarib oldi. Shunday turg'izib qo'ydi meni. Bu gapiryapti-da, bu normalni, bu normalni deyapti. Gapiryapti, men turg'izib qo'ydim, oyoqda turibman, pomogi, pomogi, bazir gapiryapman. Nafas yetishmayapti. Deb tortaman, bazir gapira olaman. Hech kim qaramayapti-da menga, men turganimga bu normalni deyapti. Orqadagi joramda jag'isinib ketgan, mana laybirlar kirib ketgan. Keyin skorni oldiga o'zim yurib bordim-da. Ana shu joylarni bilaman. Yurib borib, basharam bilan yaqildim keyin skorni oldiga. Yiqilganman, yag'in bilmayman. Basharalar shilinib ketgan, toshlar kirib ketgan, qoshlar yorilib ketgan. Manaqalargacha yirtilib ketgan. Keyin olgandan keyin skorini ichida o'sha ikkita bayaqa odam tiqqan, jarohat olganlardi. Meni shopirni yon boshiga mindirib qo'ygan. Bu normallik edi. Yana yo'lda ketishda yana o'zimga keldim og'riqdan. Shop yo'lda ketib boryapmiz bir joyda. Keyin o'sha balnisaga olib kelgan, ko'zimni ochsam bayaqa bunday nima deydi, bayaqa bo'ladiki, dirilmish, qotiradiki, devorga miq qotiradi. Ana shuni manardim shunday qilib teshib o'tgan ekan. Men mana tassinib ketgandim. Mana shu manaki manarda izlari bor. Manaki ikkita bidan, bidan ikkita qotirilgan. Mana shunaqa ikkita qoziq qoqqanday qotirib meniga temirlar yotib qolgan, ertalab ko'z ochsam manaqlar burbollar bo'lib yotibdi. Telefon yo'q, telefon xuyozmaydi qayerda. Ayaqni qimillataman deyman, ayaqlar chotki qimillayapti. Tassinsa ayaq. Bilmayman, aka shu kalla burbollar bo'lib ketgan. Keyin doktorni chaqirdim, nima bo'ldi, nima qo'ydi? Mistra qiz aytib, "Sizlar avariya bo'ldinglar, shunaqa shunaqa." Keyin basharani
qanday ko'rsa bo'ladi, keyin o'ynab kul ko'rsat, bashara biznes bo'lib ketgan. Obshi abda dabdala bo'lib ketgan. Manaqlar, mana shir manalargacha tikilganda meniki. Keyin bellar tikilib yopdi, basharalarga baylab taylagan. O'sha kuni bu menga telefon qilgan, xotinim tushalmagan. Kechqurun soat 2 gacha telefon qilgan, kutgan tushalmagan. Telefon ishlayapti, kuchim ko'tarmagan, uchganmi? Keyin Joramning xotiniga Joram o'ziga kelgan, miyasi yerdagi joyida bo'lgan, telefon qilgan, biz avariya bo'ldi. Joramning xotini meni xotinimga aytgan. Bular avariya bo'libdi dedi. O'sha payt xotiningiz emas. O'sha payt prosta yaxshi ko'rgan qizim. Endi yaxshi ko'rishganmiz vaqtini, shu prosta. Bu sevishgansiz. Ingliski lyubov. Bular keyin bitta shu Joramning xotini bilan shippa borgan balansaga. Sizlar do'lilar. Borsa meni 3 kun topolmagan. Bu meni familiyamni ham bilmagan. Ismimni bilgan Ulxon, familiyam ochiqdan bilmagan. Nechinchi yilman bilmagan. Balansaga kirgan shu bitta to'rttasi avariya bo'lgan. To'rttasi avariya bo'lgan daxuya qaysi biri? Familiya, ism so'ragan yo'q, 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 yo'q. Keyin bu o'ylaganda o'ldi, значит. Bularni o'lganini xabar topganda o'zi bu ham o'libdi deb kechida balansaning eshigini oldi, zinada o'tirib yig'lagan. Shunday bo'lgan kecha tarig edi. Uzdan uz o'lib ketar ekan da odam. Ming so'mni qacha olib. Uzdan uz o'lib ketar ekan da deb endi umidini uzishni ham bilmagan. Endi men aytgandim-da, bu yerda meni hech kimim yo'q. Polnista sirimda aytgandim. Keyin o'sha payt aytgan ekan. Agar nima bo'layotgan bo'lsa, men polnista yordam beraman, jo'nataman. Keyin qaynatamda bir katta jurasi bor doktor, glavvrach. Lubochaga so'zib o'tadi. Keyin xotini dadasiga aytgan, shu bola shunaqa bir tanishim shunaqa bo'ldi, topolmayapmiz degan. Dadasi jurasiga telefon qilgan, jurasi vis svez bo'lgan ham topgan. Niruski, Niruski bitta shunaqa. Keyin Gatchinada deganda, shu Gatchinaga telefon topgan, shu Hamrayev Ilhom. Keyin topgan tirikman. Telefonimni o'sha Joramda bo'lgan telefonni bergan, telefonni kirgizib yubordi. Shu telefonni oldidan rasm bor, tashlab beraman. Birinchi rasm mana shunday qilib tashlaganman-da. Xotinim bashara. Haligacha bor rasm. O'sha rasm bor. Tashlaganman. Tirikman, yaxshiman. Xotinimni ayasi, dadasi norozi bo'lsa ham, endi men ularga hech kimku. Norozi bo'lsa ham, uyiga kvartirasiga olib ketgan. Men qarayman. Doktor aytgan o'sha katta glavvrach. Mana ringing qilgan meni. Ayolingiz olib ketgan. Ayolim olib ketgan. Sizni? O'sha vaqtda men hech kim bo'lganman unga. Hech kim bo'lganman. Seriozmi? Seriozmi? Yo, obshchislarda lyubov qattiq bo'lgan ekan-da. O'shanda ringing qilgan, ringingda o'sha doktor shuna qarab, bu bola bir umr invalid bo'lib qolishi ham mumkin. Yo'q-ku. Mana bu tutalas suyakni ko'rib. Ayasi, dadasi norozi bo'lsa ham, kundirib olib ketgan uyiga. O'zini uyiga. O'zini uyiga. Ota-onasini uyiga. Ota-onasini oldiga. Ketgansiz? Ulojim yo'q. Qarash kerak. Kimdir o'xajit qilish kerak, nasib. Yuradiman. 3 oy shularnikida yashaganman. Yo'q, 3 oy yashaganman. O'zlar qaragan. Kalaskachaga o'tkazib, tualetga kirgizib yuboradi. Mana shunday ushlab, tualetga o'tirib, ishimni bajarib chiqaydim. Yana kirgizib, uyimga yotqizib qo'ydim. Tanish bu prosta o'sha payt sevgi bo'lgan. Xotinim bo'lmagan, birga yotmaganman. Keyin oyoqqa turgandan keyin o'sha 2021 yana ishlarni boshladik, ishlashdik, hozirgidek yaxshi ko'rishib yurib 2022 yil uyni zakonni qilib ketib borib el yurt oldi osh berib to'y qilib xotin qaynata hammamiz bor to'y qilib bu yerga qaytib keldik. Dono. Endi hozir qana mana xotiningiz qaraganda musofsizga 3 oy deyapsiz qaragan. Hozir bu nima desam bo'ladi? Bu sevgi mi yoki siz oldida o'zingizni qarzdor hisoblaysizmi? Yo'q, men sevgi bu. Agar bittasi moniki O'zbekistondagi sevgi. Pulim yo'qligiga, otam olamdan o'tdi, oyog'im to'ydi, yo'qchilik uchun tashab ketdi. Ikkinchi sevgi yo'qchilik vaqtida yonimda turib qadrimga yetdi. O'sha vaqtda bo'lsa bo'laydi, kimga kerak o'zini shunaqa problema, to'g'rimi? Lekin shu qiz ota-onasini kundirib, ota-onasini qarshi bo'lsa ham kundirib, uyiga olib borib o'zi qaradi, yedirdi, ichirdi. Tushunasizmi? Bunda inson bilan keyin nima uchun birga bo'lmaslik kerak? Shuncha aytayapman, siz o'zingizni qarzdor hisoblaysizmi? Meni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ham ko'raman, lekin buni olta men bir umr qarzdorman ham xotinimdan. Bir umr qarzdorman. Men o'sha bir o'limdan qolgan paytim, o'sha 2 kun ashu balsadan
qatnagan, kechqurun soat 12 birgacha meni izlagan. O'ylikmi-tirikmi dedi. Birinchi sevgi yo'qchiligi uchun tashab ketdi, ikkinchi sevgi yo'qchilikda yonimga turdi. Shuning uchun aytadiki, shuning uchun shu o'sha vaqti Ada indiski ularga. O'sha vaqti masalan, ey pashol deb ketvorganda ham baribir bir kunimni ko'rib, oyoqqa turib ketaydim-da, to'g'rimi? Hozir shuncha narsaga men sabr qildim, o'sha qildi. Men tayyida mashina olib qo'ydim. Yangi. O'zi salondan o'zi tanladi mashinalarni ichidan. Men shuni olaman deb. Mashinani olib berdim. Chunki o'zi addilni kvartirada turadi. Yeyish, ichish oldida hamma narsasi bor. Yana nimaga? Jo, endi baribir. Men sizdan faqat shirin gap, tamam. Men erkak. Gul sovg'a turasizmi? Ha. Sizga bizga kecha sovg'a qilsiz-ku. Ya, endi bu не за то, что, ну, bayram. Sababchi. Navro'z edi. Да, кафе. Endi yana shu savol, masalan, internet qanday boshlangan? Misol, Instagram. Instagram-da aslan, to'g'rimi? Qanday boshlagansiz? Nima qilgansiz? Qanday kirib kelgansiz bu temaga? Aka Instagram'da men bir daromad topish uchun yo bo'lmasa shuning orqasidan bir qandaydir foyda ko'rish uchun men kirib kelmaganman Instagram'ga. Instagram'ga men kirib kelishimdan sabab dadamni tonaydigan vaqtida dadamni salomiga alik olmaydigan bir ikkita insonlar bor qo'shtirnoq ichidagi. O'sha har xil joydanda juda yaxshi taniyman. Endi ismi sharfini aytish bo'lmaydi. Endi bu deganingiz ham Rossiyada, ham O'zbekistonda. Ham Rossiyada, ham O'zbekistonda. O'zbekistonda ham har xil joyida. Masalan, bitta joyda emas. O'shalarga kimni bolasi? Men o'zimni tanitish bo'lgan shu. Kessakdan alov chiqarish. Maqsad shu bo'lgan. Faqat shuning uchun. Faqat shuning uchun. Ya'ni kimni bolasi, palanchani bolasi deyish uchun. Yo'qchilikda mana shu ustidan kulib salomiga olmaydigan o'sha bitta ikkita odamlarga gapimda. Erkakni omadi shuni beramiz, shuni 1 sekundda beradi. Meni boshimdan o'tgan aka Allohga voq. Dadamni, dadam salom bergan vaqti, salomiga alik olmagan bitta ikkita qo'shnilarimizni, endi qo'shni emas, ko'chib chiqib ketgan. Uyga borganimda o'tib ketayotgan mashinada o'tib ketayotgan vaqtda uyimda oldidan to'xtab, o'sha salomiga alik olmagan odamni o'g'liga tushib salom beryapti. Men maqsadim, niyatim shu edi. Erishdim. Men otamni salomiga alik olmaganlar to'xtab menga salom beryapti. Bu narsa dalchi davom etadi aka, tirik bo'lib tursin. Otamni nomini o'chirtirmayman. Mana shu yoshlarga ota-onalaringiz tirik bo'lsa, qadriga yetinglar. Ertaga yo'qotganda juda bo'l uni yo'q boshqacha bo'ladi ertaga. Men ham internetda kulib yuraman. Juda ko'p kulaman internetda. Yuzim kuladi. Men uyda juda ko'p yig'layman. To'g'risi bu haqiqat. Men juda ko'p yig'layman. Seriyozmi? Seriyoz. Men uyda juda ko'p yig'layman. O'zbekistonga 2 ta mashina olib bordim Rossiyadan. Hozir uyimda 2 ta mashina turibdi. Qayerda? O'zbekistonda. Ha. Yana u addin O'zbekiston mashina. Qani hozir dadam hayot bo'lsa. Bolalar otamga, onamga deb yozdirib mashina olib kelgan. Men ham onamga deb olib sovg'a qildim. Yangi Tracker olib sovg'a qildim. Men ham otamga agar hozir hayot bo'lganda zo'rini olib kelib mindirib qo'yaydim. Mindirishga kuchim yetadi. Lekin yo'q. Lekin men juda ko'p yig'layman uyda. Tup seriyozman. Uyda juda ko'p yig'layman. Farzandli bo'ldim. Qani hozir xohlayman shu qizchamni dadam ko'tarib, aynatib yursa. Bu narsa armon. Bitta meni armonim shu, qolgan hammasi qilib bo'lgan. Otani mehri. Mana shu yetishmaydi. Onangiz haqida o'zingiz gapirib bering. Onam o'sha karantin vaqti suyak emirilishi bo'ldi. Men hali uyga borganim yo'q. O'zim avariya bo'ldim, onam suyak emirilishi bo'ldi. O'shanda haqiqat aytsam, yangalarim Cho'loq deb ayamdi. Nimaga? Ayam yurolmay qoldi-da. Yurolmay qoldi? Ayamimda kiris bo'lib qoldi. O'sha suyak yemirilishidan, ha, yurolmay. Onamni cho'loq dedi. Juda yomon bo'ldi-da bu narsa. Onamni chaqirdim, onam keldi, norozi bo'ldi operatsiyaga. Operatsiya qilish uchun ketdi. U operatsiya qanday qilinadi? Hozir aytib beraman. Onam ketdi, keyin o'sha 2023-yilda borib O'zbekistonda to'y qilib, uylanib qaytib kelgandan keyin xotinim homilador bo'ldi, onamni aldab chaqirdim. Keling aya dedim. Yaqinda ko'payishamiz, qarashasiz, bilmaymiz bizlar. Ayam keldi. Kelgandan keyin bir kundan keyin balnisaga bordim. O'sha aeroportdan kirib kelyapti aka, meni tuqqan, meni yedirgan, oqsib berib katta qilgan otam invalidni kolaskada surib kelyapti. Aeroportda o'zlari olib chiqishadi-da, nimadan? O'sha yomon bo'lib ketganda, o'sha aeroportda men
o'zi bo'g'ilgan bo'lgan. Shuncha odamning ichida meni qonam nima uchun yuribdi, kalaskada chiqib kelyapti. O'sha vaqti uyga olib kelib onam bilan bir sutka o'tirib, uyda it talab turib balansaga olib borganman. Tanish bordi. Operatsiyasiga ham kirdim. Operatsiya sira boshla analizda topshirildi, sira hammasi shu yerda bo'ldi, kirdi. Mana odam yotsa, mana bu odam yotgan bo'lsa, mana bu yer yirilib ketgan suyak. Odamda ayağıda tomir pay bo'ladi ki, o'sha narsalar qolay ekan, ayaqni uzib manaqa olay ekan. Mana bu yerda mana shuncha qilib kesin. Keyin uni ichiga bunaqa bunday tumaloq mashinada sharavoy bo'ladi ki, o'shani bu suyakni ichiga bayg'ini qo'qa ekan, bayg'ini bu yerga tazga qotir ekan. 2 oy mobaynida davom etdi bu operatsiya. 2 oy. Bittasini qildi, operatsiya 4 soatga cho'ziladi. 4 soatda chiqdi. Tamom. 2 kun balansada yotdi, uyga jo'natdi. Birinchi operatsiya qilib chiqqandan keyin o'sha doktor menga va'da berdi. Ertaga onangizni yurg'izaman men dedi. 12 soatdan keyin onam operatsiya bo'lib o'tgandan keyin 12 soatdan keyin onamni oyoqqa turg'izdi. Onam yuraydi, mana bunday qilib yuraydi. Kirisib qolgandi. Onamda oyog'i ochilib, 12 soatdan keyin onam yurdi, bunaqa qilib likkillab yurdi. Oyoq kalta bo'lib qoldi bittasi. Bu operatsiya bo'lgan oyoqqa temir qo'yildi, cho'zildi oyoq. Keyin bir oydan keyin ikkinchisini qildi. Xuddi o'shanaqa. Onam qo'rqaydi, o'sha og'riydi, unaqa bo'ladi. Mana bu pozvonochnikdan ukol qilgandan keyin operatsiyaga kirib o'zim ko'rib, hammasini qildim. Onam sezgani ham yo'q. Keyin ikkinchisiga o'zi rozi bo'ldi, kirgizdik, operatsiya bo'ldi. 2 oyda onam siz bilan men deb bo'lib yuradigan bo'ldi. 2 oyda. Shu kelgandan 2 oyda. 2 oyda. Shu yerda Rossiyada bo'lib, hamma operatsiyani qilib, uyga yuradigan bo'ldi. Hozir hammasi yaxshi. Hozir onam shifokat tashlaydi. Serioz? Serioz. Zir, zir, zir. Shuning 6 million pul. 3 xil temir qo'ygan, plastik. Rossiyaning o'zini qanaqadir temiri, amerikanski qanaqadir eng qimmat bir bronzami, bir bolami deydigan, o'sha zanglamaydi ham, boshqa ham bo'lmaydi. Pas jizing. Keyin o'sha onamda hozir 2 ta pasport bo'ldi-da endi. 2 ta emas, 3 ta pasport bo'ldi. Bularni temirlar qo'yilayotgan temirlarga ham pasport bo'ladi, aka. Nimaga? Aeroportdan chiqishingizga, boshqa joyga chiqishingizga bu temir bu. DTT nima qiladi? O'tkazmaydi. O'shani dokazatirishingiz kerak. 3 ta pasport bilan uni. Aya 3 ta pasport muborak deydi. Shunaqa aka, juda ko'p hayotda qiyinchiliklar bo'lgan, lekin shu kulib yura, hamma o'ylaydi, bu kulib yura, lekin o'zimga yarashalardi bu. Instagramda endi mana hozir siz Instagramda asosan video qilasiz. Ko'p masalan popularni, znamenitiy odamlarga, ну как бы kritikovat qilasiz-da ularni. Ulardanchi qanaqangdir sizga davleniya, nima ugroza, shunaqa narsalar bormi? Yo'q. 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 Zaminit deganingiz bu endi har xil temada-da, masalan, Instagram kim popularni bo'lsa, yo'q, ulardan qanaqadir ugroza yo'qki, men noto'g'ri gapirmaganman-ku o'sha joyda. Masalan, Ozodbek Nazarbekovga ham bir videom chiqqan, aka shu meni shu madaniyatga bo'lmasa, axrana qilib o'yizlar men bular tiraman qatar qilib deb. Masalan, u Ozodbek ekanga yomon gapirmaganmi yo boshqalariga endi? Yana bitta ikkita mana bu popularni artistlar bor masalan. O'zim ham ijodini eshitib ko'rib kelaman. Masalan, Hamdam Sobirov. Juda ko'p eshitamiz. Siyozimiz bor, gaplashib turamiz. Shu o'sha inson uchib ketayotgan pashshaga ozor bermaydi. Uchib ketayotgan bo'lsa, ishi yo'qda, ozor bermaydi. Lekin shu odamdagini ham chaynaydi. Qizig'ir o'sha tipadagilar chaynaydi-da. Shularni Hamdam akaga gapirguncha seksopatologlarni yig'ishtirsanglar bo'lmaydimi? Qizig'ir yerdan ajrashdi. Seksopatolog, psixolog qizig'irlar. Seksdan dars beradi. Ya to'g'risida seks bular birta yerdan chiqdi-da, o'zi opit bor, bilad. Mashina ketmandasida ketib, so'gan payti bor, ikkita burun teshigida uni parchib ketaversa. Nissan bo'ldi, ismini aytmaydi. Reklama bo'ladi-da, sen pul bersang, men senga reklama qilay dedim, zaybol. Qarachi, ugroza yo'q bularda. Davleniya yo'q. Bo'lsa ham, davleniya bo'lsa ham, ugroza bo'lsa ham, agar lubboy tomonlama gaplasha olaverishga aqlim yetadi. O'zbekistonda siyosiy kuchli. Endi yamta savol tug'iladi shu yerda. Endi mana siz 5-10 yildan beri Rossiyadasiz. Sizning fuqaroligingiz qanaqa? O'zbek, rus? Baxtiga ham, baxtiga ham. Уже. А, двойной. А. Двойной сіз. Е, двойной. Yaqinda bo'ldi bu narsa. Avval men hammaga aytgan bo'ldim, masalan, meniki. Bu 2-3 yil bo'lib qoldi bu narsaga. Bo'ldi. Aytdimki, o'sha yerda yurganimda 9 yil bormagan. O'zbekistonda birinchi yashil pasport bilan yurganman. Ha. Ancha yashil pasport qolib ketgan hali. Lekin men yo'qoldi deb borganman.
Tushunarli. Pamyatga olib qo'ygan bu pasport. Ha, prosta olib qo'ygansiz o'zingizga. Pamyat. U 20 necha? 9 yillik u yo'g'imda bor, borimda yo'q bo'lib turgan pasportda u. Kimligingizni nima qilib turganmi? Bu degani pizdikcha turibdi, rasm joyi degani. Nima uchun akkauntingiz nomi Monster 659 a? 659. Monster 659. Nima uchun? Bitta video bor, operatorlarga tashlab beraman, qo'yib beradi. Forsajda kino qanday haydagan, mashina mana deb chaqib. Aha. O'shanaqa qilib bir haydagan video bor, obязательно shuni shiga qo'yversizlar. Birinchi, eng birinchi olgan mashinam bu yuk mashin bo'lgan. Hozir aytdimki, o'sha Vikupda deb. Ha. O'shani barakali non topar, pul topar mashin nomeri 659. O'sha videoni storiesga qo'ydim, ko'pchilik topdi lekin. Nomer bizga tushundik deb. Ko'pchilik topolmadi. Rolda monster ekan. Bilad, rolda Ayshamamning eri bo'lmaydimi? Lekin men o'sha videoni qo'ygandim. Qani xalq e'tibor beradimi ekan. O'sha 659 raqami qandaydir menga udachni ne to'lka raqam o'sha mashinaga tushgan u tasodifan raqam. O'sha raqam o'sha mashin shunday bo'lib ketishimga sababchi ham bo'lgan. Seriozmi? O'sha mashin haligacha bor. Eskirib bunday ba'zi o'g'on boshlab qolgan, lekin yurar. O'sha 659. O'sha 659. Nomeri shunaqa bo'lgan. Nomeri shunaqa. Shundan keyin Monster 659. Instagramda misol ko'p videolar chiqarasiz-ku, har xil masalan, uni, buni, yo'q. Xudo qaylar. Shu kontent qayerdan olasiz siz? Agar men uni izlamayman. Ha. Lubo Instagram sahifasiga shunday kiramiz. O'zlari podpisiklarni o'zlari tashlaydi. Aka bunga tashlang, aka buni bir gapirib qo'ying, aka buni bir gap. To'g'ri, boshda qachon bir 30 mingta, 40 mingta podpisligim bor payti izlanish qilaydim. Qanaqadir bir prikolni videolar yaratishga izlaydim o'zim ham. Hozir men izlamayman. O'zlari tashlaydi. Men nima deydi, ish bilguncha gap bil deydi. O'sha videoni bir o'tirib qarab chiqaman, qayerda qanaqa gapirish kerak u. Mana mantiqasan qilib qo'yman. Bunday o'zining ichidan parchib ketadi-ku, kallani ichiga mana shu gap bilan parlanib yotibdi-da. O'sha gap sirasi keladi. Qayerda qanaqa gapirish kerak? Shunday ushlandi, pat-pat-pat gapirildi, qo'yildi, tamom. Biror marta men akkauntingizni Give'ga, shunaqa narsalarga qatnashdim. Bir marta qo'shganman. Give'ga. Give'ga. Kimni Give'ga? Bilad, kimidi uni oti ham. 5000 taligida, qarochi, 5000. 5000 ta garantiya. Unaqa nima bor? Yo'q, katta Give'ga. Yo'q, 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 5000 ta garantiyada Mubinami deyay, bir baletda u. Tushunam, tushunam. 600, opachti 700 mingda bo'ladi. Mana 700 mingta podpisiga qancha vaqt yig'dingiz? O'tgan yili fevral oyidan boshladim. O'tgan yil 23 yil fevral oyidan. 1 yil. Molodes. Molodes. 1 yilda shunday. Hozir menga mana o'sha obunachilarimiz meni tanitganlar mashinalar. Aka mana stories qo'yatdan dabavit qiling iltimos deb yozaveradi. Dabavit qiling. Alloh guvoh mana shu kuzatuvchilar ham biladi. Boshda meni video lubboy videomni olib storiesiga qo'yganga, men telefoniga aka 20 kishilab, 15 kishilab odamga telefoniga 100 rubldan paynet qilib berganman. O'sha boshida boshlash vaqti. Men harakat qilganman shunga, men paynet qilib berganman. Videolarni tarqatganlarga bon telefoniga bo'lmasa kartasiga tashlab yuborganman. O'sha vaqt. Lekin aka taxoyya pul Instagramga tiqib yubordim. Juda ko'p ro'ziga erish qilaman. Qancha tiqib yubordingiz taxminan? 10 mingdan ziyod. 10 ming dollardan. Razvitiyasi uchun-da. U kelgani ham bo'ldi, u kelgani agar uni hisoblamasak 20 mingga yaqinlashib qoladi. Endi kelgani ham daromad. A tak, masalan 100 dollar, 200 dollar rozigirish qilaman, prime efir. Shuni yoqib ko'p rozigirish qilganmiz 200 dollar. Masalan, tur kishiga 50 dollardan. Prime efirda men ism yozaman, yo bir raqam yozaman, topganga shu o'sha prime efirda menga kartasini tashlaydi. Pulni tashlab beradi. Juda ko'p biz rozigirish. Instagramdan maqsad nima endi dalchi? Dalcha tonalish. Dalcha tonalish. Menga o'tishadigan daromad menga qiziq emas Instagramda. Ko'proq odam tanisa. Ko'proq odam tanish kerak. Maqsad shu. Maqsad shu. Kimni bolasi degan paytda palanchani bolasi. Otamni nomini aytib chaqirsa. Dadamning asli ismi pasportda Erkin, Ikrom. Lekin qishloqqa bob Ikrom deb chaqirsa hech kim tanimaydi. Erkin deb chaqirsa hamma taniydi. To'yim bo'lyapti aka, Zaks mashin rulda o'zim. Mana shu ikkita mashin bo'lgan kakaras. Issiq oynalar ochiq, astaydib ketyapmiz. Shunday mashin o'tib ketayotgan vaqtda o'sha yerda qo'shni qishloqdagilar yulduzda o'tirib, manida kimidi bu, kimidi bu deb savol beryapti bir-biriga. Eshityapman-da shu gap. Palancha akani, palancha xudo rahmat palancha akani borki, shuni ulug'i man Rossiyadan olib keldi shu mashinalarni deb aytyapti. Dadamning nomi o'zi tilga olinyaptimi? Maqsad dalshi shu. Dadamning nomi
erkin erkin bo'lib qolish. Men tarafim faqat qoladi. Bilmayman, otamga juda mehrim boshqacha ekan. Juda yaxshi ko'raman. Uyga borsam ham Sarodonda o'sha yozda bordim. O'tgan yil, o'sha 2022-yil. Issiq bo'lsa ham dadam choponni kiydim, kech bo'lganda. Shu choponda bitta dadamni hidi qolgan. Otamdan boshqa ishtama qolmagan. Uyimizda hozir videosini qo'yamiz-ku. Dadamdan qolgan bitta darvoza bor. Uyimda ikkita darvozada. Darvoza, ikkita darvoza zakaz qildim. Bittasini olib kelib qo'ydi, ikkinchisini qo'ydirmadim. O'zim qaytarib yubordim. Bitta darvoza bor, eski darvoza. Mashina oldirgani bo'lganiga. Olib qo'ysam, o'sha videoda hozir ko'rishim mumkin, darvozasi eski deyishi mumkin. Lekin olaman desam, yoki onasi nemisin 20 ming dollargacha olib qo'yalaman darvoza. Lekin shu darvozadan kelayotgan paytim, u darvoza otamni eslatadi. U darvozani qurilishda men shu 3 sinfkami, 2 sinfkami bor edi. Dadam qarz olib, qarz bo'lib qolib, o'sha ustalardan o'sha darvozani qildirgan. O'sha darvoza haligacha otamni eslatadi. O'sha darvoza qolgan. Olinmaydi u darvoza. Xudo xolasa O'zbekistonga borsak, obizatli. Yuzga obizatli kiramiz, video qilamiz, bu narsalarni hali. Buni aytayapsiz, Instagramda men pul beraman deyapsiz-ku. Biz podpishchilarga nima berasiz? Mana shu videoni kesib olib, prikolni joylarini, nigina bor ichida. Birinchi muhabbat bor-ki, yo'qchilik va kesib-kesib o'ylardan-ki tarqatinglar. Kes o'sha videoni shu kesib olib, Instagramga olib, storiesga qo'yib, men bilan sizni atmetga qilsin Rustam Rahmonov mana bu monster.59 ikkalasini atmetga qilinglar. Men o'zim storiesimga ham da'vat qilaman. 1000 rubldan po'qiyman, qo'l. Qo'l berding, ko't berding. 5 ta odamga. 20 ta odam. 20 ta odamga 1000 rubldan. 20 ming rubl. Bo'ldi. Javob. Eshitinglar, kommentariyaga yozib qo'yasizlar, yana o'zingizlarni kim Adelitsa qilganmisiz? Mandelitsa qildim. Kes o'sha videoni o'sha kesib olib, Instagramga olib, storiesga qo'yib, men bilan sizni atmetga qilsin Rustam Rahmonov mana bu monster.659 ikkalasini atmetga qilinglar. Men o'zim storiesimga ham da'vat qilaman. Reklama. Reklama 150 ming odam ko'radi buni. И плюс 1000 rubl bonus. Shtim. Вообще, o'ylaymanki, shikarniy predlozheniye. Gap yo'q. Endi yana shunaqa gap. Aka-uka, opa singil shu mavzularda ham birorta bir. Ha, o'zimni aka-ukalarim, opa singillarim. Ukam bor. Aytgan butganimda Toshkentda. Milliy gvardiyada. Milliy gvardiyada ishlaydi. Singlim katta singlim Toshkentga turmushga chiqqan. Kichkina singlim o'zimizga turmushga chiqqandi. Hozir bitta qizchasi bor. Singlim chi Rossiyada o'zim bilan. Ha, Rossiyada. Ha, o'zim bilan. Turmushdan ajrashgan, birinchi turmush o'xshamadi. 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 Sababi? Shunaqa odamlar ham bor-da, tipsa terib olmas deydi. O'sha bolani ko'rib turgan bo'lsang, chaqirdim shu yerga. Ishlatdim, qo'liga ish berdim. Kutidagi tursuygacha olib qo'yib berdim shuni. To'y bo'lgani yo'q edi hali. Keldi, ishladi, to'yiga pul ishladi. Qaddishga qildim. Bordi, to'yda o'tkazdi. To'ydan keyin 1 yildan keyin ajrashdi. Bitta farzandi bor. Farzandini endi savol berishingiz mumkin, kim bilan? Farzand onam bilan hozir. Ismi singlim qo'ygan, familiyasi ham, ochistovasi ham butkul o'zgargan. Meni singlim endi u ham singlimiz bo'lgan. Dadamning familiyasi, bizning familiyamizda dadamning ochistovasiga o'tgan. Hozir. O'shanaqa erkaklarga-da bir ikki og'iz gapim bor-da aka. Turmushidan ajrashib ketib, bilad kolxozga ishga kirib olasanlarda men senlarni erkak deb hisoblamayman. Hammaga emas aka, qo'shtirnoq ichidagi. Men bularni erkak hisoblamayman, bir xizalak, bir qandaydir qo'shtirnoq ichidagi bular xizalak. Senlardan endi bir nima desam ekan, hayvon aqlliroqda farzandni tug'dirib qo'yib borib xabar olmaydiganlar. Farzandni tug'dirib qo'yib aliment puli kam to'lash uchun fermerga suv jo'ib ishga kirib oladigan bitta ikkita kutlarga-da bu gap. И bu kutlar ichida shu meni nima deydi, menga kiyov. Kiyov уже kiyov emas-ku, bir kut men uchun. Kutidagi tursuygacha kiydirib, yidirib ichirganman. Endi bu abidadir balki sizni. Yo'q, abida emas, shunaqa insonlar juda ko'p, shunaqa odamlar juda ko'p. Nechta bittasi guvohi bo'layapman aka. Farzandni yasaydi, sikada tug'dirdi biladi. Va farzand aybdor emas-ki bu yibandi dalboyobligiga, to'g'rimi? Bunaqa bu kutlarni. Farzandni tug'dirdingmi? Kutbacha dakansa dalsha shug'ullan farzand bilan. Xolidan xavoro, ertaga katta bo'lganda sikada bilib qo'y. To'g'rimi? Farzand aybdor emas-ki siz masalan. Yo'q, qayerda? Tavba qildim, masalan, men ajrashib ketishimga meni farzandim, qizim sababchi emas-ku, to'g'rimi? Xotin bilan urushib qolsam ham masalan, bo'ladi-ku oilada. Ketaman deydi. Men bolani bermayman. O'zi ham juda yaxshi bilan. Ketur, lekin bolani bermayman. Shunaqa aka. Farzand sababchi emas, aybdor emas.
bularda ajrashishiga, yarashishiga ajrashdingmi? Hech kimdan kam qolmay yedirib ichirib qo'y. Ikkinchi bizadikilarni ko'ziga bilan shu pastga qaragan narsa pastga qarab o'tkazib boradi. Ana shuni bizakilar shu omga to'ymaydi, qo'pol qilib ketganda. Ko'z och. Bunda shunaqa mashina joyini shunaqa bir ajrashib farzandiga qaramay suv chuvib ishga kirib olgan bitta ikkita kutlarga tashlab qo'yasizlar. O primoy nayas qilasiz. Endi mana qarang. O'zman siz bilan ko'rishyapmiz. Videoda misol sizni Instagramda qo'yatgan bu obrazizmi? Yo mana hozir gaplashyapmiz siz bilan normalda. Bu jinnilik mana bu gaplar demoqchi. Da, da, da. Bu yoki na sam deli o'zi shunaqa. Yo'q, masalan boshqa joylarda ham bir o'tirib, masalan xatimlarda o'tirdik. Hayotda ko'rdingiz umuman boshqa. Juda ham uyolchang, men bilganim. Seriozmi? Tortinchoq. Tortinchoq, uyolchang, qanaqadir nima desam bo'ladi. Bu o'zingiz bilan o'zingizda, ha, boshqacha odamda. Yoki biz bilan endi obchatsa qiladiganingiz uchun desam deli shunaqa bir nima deydi, hayotda spokoyni kam gapirib. Lekin bu Instagramda baldir-buldir, shaldir-shaldir. Obrazizdan. Obraz bu. Bu obraz. Obraz. Şey, gaplar ham o'sha vaqti bu gaplar har doim kelavermaydi. Masalan, bu qichima gaplar, bir xil prikolni qudalar, xudoqaylar har doim kelavermaydi masalan. Billing to'qimiga o'vdi. Mana ko'rdingizmi, gap kiymaydi. Bu gap o'sha vaqti bir qanaqadir prikolni narsani ko'rgan vaqti, o'sha prikolga prikol atvet kelib qoladi. Bu obraz, bu ilhom kelib qoladi bir. İlhom, ilhomga keladi. İlhom, ilhomga keladi. Atak hayot jinni yo'qqa spokoyni yuramiz. Yaxshida, zo'r. Mana hozir siz Instagramdasiz. Rossiyada ishlamaydi, VPN, balo, batar, nu qiyinchiligi bor. Nima uchun YouTube'ga kirib kelmaysiz? Nima uchun YouTube'da kontent qilmaysiz? Yoki bormi kelajakda YouTube'da kontent qilasiz? Aga bilmadim, YouTube'da ham eplagan eplaydi. Bu narsani masalan, necha yil mana siz blogersiz, mana necha yildan beri YouTube'ga video olasiz, o'ziga yarasha auditoriyasiz. Nu lekin buni shuni eplab, shuncha odamni boshqarib yuribsiz. Bu narsa meni qo'limdan kelmasa kerak. Men sizni kuzatib, masalan, ancha vaqtdan beri birgamiz, masalan, bu operatorlar bilan munosabatlaringiz, kadrdan tashqari, ofisda qilayotgan munosabat, u narsa meni qo'limdan kelmaydi. Masalan, siz juda spokoyni. Masalan, men shu narsaga juda ko'p e'tibor berdim. O'zingizda operatorlaringizda siz deb hurmat qilib gaplashasiz. Menda bir qadrni buzib qo'ydi kecha masalan, spokoyni tushuntirib gapirib beryapsiz. Videoga net o'ylayapti, spokoyni tushuntirib aytib beryapti. Menda unaqa narsa yo'q. Momangni kattaga skay deb qovlab ketdim, shunicha bo'lib qola. U ishlamaydi. Lekin men xohlardim, misol bir ikkita proyektda siz men bilan YouTube'da qatnashingizni. Bir ikkita proyektlar qilsak, masalan, qanaqangdir yo'nalishlar qilsak, siz men bilan YouTube'ga bir qatnashib, YouTube'da ham nima desam bo'ladi? Auditoriyasini pochustut qilishingizni. Chunki YouTube shunaqa narsa, mana qarang, Instagram bu killer time-da. Aha. O'tkazib oling. Faqat 1 minut ko'radi, ko'lar, vaqtingizni ubiyvat qilasiz-da, misol ko'proq i razni odamlarga. A YouTube-da masalan, hozir mana bizni kontentimiz, допустим, 1 soat, 1.5 soat bo'lar shu videoda intervyu. Odam o'zini 1.5 soat umrini sizga baxsh etib investitsiya qilyapti sizga. Shu kuzatyapti oxiriga. Sizga investitsiya 1 soatda masalan boshqa ish ham qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Farzandi bilan, oilasi bilan yo boshqa ishlar qilsa. Instagramda 100 ta video ko'rishi mumkin. Ha, 100 ta YouTube'ga imina siz uchun 1 soat vaqtini sarflab, 1 soat vaqtini investitsiya qiladi. Bu degani sizni настолько мощный аудиторияңыз bo'ladi. Настолько, блин, sizni qo'llab-quvvatlaydi-ku. YouTube'da men o'ylayman, yana bilmadim. YouTube'da auditoriyasi shunchalik kuchliki, shunchalik sodiqki, u hech qanaqa boshqa platformalarga tenglashtirib bo'lmaydi deb o'ylayman men. Mening o'zimda kanalim yo'q, kak bu YouTube'da. Kanal bor, qandaydir chaplab so'zlangan kanal. Xohlasangiz sizni kanalingizda bir qanaqadir bir proyektlar qilib ko'ramiz. Bir proyekt qilib ko'raylik. Agar YouTube sizga yoqsa, nima bo'lsa, men nachalaga yordam beraman, olib ketasiz-da. YouTube'da menimcha o'ylaymanki, neograniченный-da. Mana Instagram'da harakat qilasiz, 1 minutdan ko'p o'tmaslik kerak. Qanaqa o'sha bir xil so'zlar men kadrdan keyin ko'rib qolaman. Qani deydi, agar shuni ham aytib qo'ysam edi. Aytib qo'ysam edi. Shuda. YouTube'da lekin-da bu biz ograniченный. YouTube biz ograniченный. Xolasiz 5 soatlik video qilasiz. Kim kerak ko'radi shu 5 soatni ham-da, misol. Shuning uchun o'ylaymanki, davay YouTube'da siz bilan ijod qilib ko'ramiz. Tez kunda ijod qilib ko'ramiz, har xil proyektlar qilib ko'ramiz. Agar zo'r ketsa, как площадка siz bilan podlisa qilaman. Ha, i shu bilan
Belki YouTube'da ham gazım bo'lsa. Ko'ramiz xudo xolasa. Gap yo'q. Ketdik endi iftorlikka. Iftorlikka? Iftorlik bor. Bugun xolasa zaminiy insonlar keladi. O'shalar qatorida birinchisi siz. Shuncha vaqt to'ntusiz deydim aka. Ha, gap yo'q. Tanishmagan, tanimagan insonlarim bilan tanishtirib, menga ko'cha ko'rsatdingiz. Endi bir bor iftorlik qilishimiz kerak. Xudo xolasa. Og'ir. Ну, в любом случае, квартира ham zo'r. Kichkinagina. Kichkinagina. Avval shu yerda yashaganmiz. Shu yerda yashaganmiz. Endi bu yerga qaytish niyat ham yo'q. Bu yer kelajakka sotilish bu yer. Ha. Lekin sotmang, iloji bo'lsa. Ha, mana monster biz uchun dasturxon yozibsiz. Iftorlikka rahmat. Maza qildik. Quda bu. Bugun boquvchimiz Elxon aka, monster baraka topsinlar. O'tgan kuni akam boquvdilar. Qolgan mehmonlar kelib ertaga. Endi Rustam aka boqadilar. Yo, o'zi Rustam aka birinchi boqmoqchi edilar, akam urib ketdilar. Qolgan mehmonlar kelmadi o'zlaringiz. Nima, kim kelmadi yana? Yana bir ikkitasi kelmadi. Nima uchun? Ish chiqib qolibdi. Ha, qamal. В любом случае, рахмат сізге. Бүгінгі интервьюмы ойлаймын, кісілерге жоқты. Агар жоққан болса, өзіңіздің пікірлеріңізді комментарияда жазыңыздар. Тадан лайк болса, фақат мен хурсан боламыз. Бізге сіздерден ештеңе керек емес, фақат шу лайк керек. Баяғы айтып өтілді ке, оша жойларын кесіп-кесіп алып, оша 20 000 рубль аталды да. А, 20 000 ташайсыз бары. Ха, о, жауап. Оператор уже рекламадан кесті уже 20. А, жоқ, 20 000 250 доллар болды. Gap gap. Vada berdik. Bo'l, bo'l. Gap yo'q. Shu, rahmat. Tilam bo'lak. Sizlarga o'ylayman, kontent yo'qdi. Yoqqan bo'lsa, nu bilasizlar nima yozdi. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar savollarim qolib ketgan bo'lsa, beringlar. 02 sini ham olamiz. Kommentariyada yozib qoldirsalar bo'ladi. 02 sini olamiz. Savollar bo'layotgan bo'lsa, kommentariyada yozing. Sizlar qachon 3-chi versiyasini? Xudo xohlasa, nasib inshaalloh. Tez kunda. Gap yo'q. Sog' bo'linglar. Omad. Sog' bo'ling.